Vizang chiqmaydi deyapti. Eng qiziq va joyi 2000 ta narsa bor. Aytaylik, agar bakalavriga kelganimda men qaytib ketishim mumkin edi. Baribir shuni universitetga bitta bola keldi. Buni siz kanalingizmi? Ha. Sizni shu universitetda tanladim deyapti. Masalan, bakalavrlarda bor, aslida bir kunligi ham bor. Koreyada. Ba'zi universitetlarda. Kim bo'ldi agarki top 1000talikdagi universitetlar top Chunki universitet o'zlarini eng zo'ri. Manda 2000 ga 3000 ga qarab ketyapti. Masalan, bakalavrlarda bor. Aka, sen boshida. Bugungi Avvalambor assalomu alaykum. Bugungi podkastimiz Koreyaning turli xil yo'nalishda tahsil oladigan studentlardan podkast olishga qaror qildik. Maqsadimiz sizga foydali va qiziqarli ma'lumotlar berish. Agarda siz chet elda o'qishga qiziqsangiz, iltimos videoni oxirigacha ko'ring. Umid qilamiz sizga qanaqadir manfaatli ma'lumot bera olamiz. Qani ketdik. Bu kapalak endi bu yoq. Xo'sh, Asosiy kameraga, safar omma kameraga qarab gapirib. Ha, qaysi bo'lar, hamma urib olaman. Tas tas tas. Qo'shimcha gapiring. Bo'lmasa birinchi Tanishamiz. Tanishtirishdan kasbdan Haligi gapirib ketay, hozirgi kunda nimaga bu podkast olganimizni tushuntirib ketay deyapti. Ketdim, hozir aytaver. Ha. Xo'p, xudo xohlasa, hozirgi kunda Koreyaga kirib kelishda eng keng tarqalgan usuli student case bo'lib qoldi. Ya'ni D2 viza. D2-1, D2-2, D2-3, ya'ni kasbiy ta'lim, bakalavr va magistr. Bu yerda Umid akam, Muhammad akam, men Abdulloh, ya'ni hammamiz birinchi kasbiy ta'lim, birinchi bakalavr, birinchi magistrga kelgan studentlar. Ya'ni boshida kelgan qiyinchiliklar, boshida kelgan imkoniyatlar, ya'ni qanaqa plyus va minus tomonlari haqida bo'ladi. Bo'ldi, ketdi. Bir-birimizni tanishtiramiz. Hop, men ismim Muhammadiy. Hozirda Janubiy Koreyaning Sejong universitetida ta'lim olaman. Bakalavr sohasi Business Administration. Kattalardan bo'lsin. Ha, gapiraver. Ismim Muhammadiyor, familiyam Abduxoliqov. Janubiy Koreyaning Sojong. Aka, boshqa. Yo'q, anavi bittalar ichidan qirqib bola. Uning tasavvurlari uchta kameraga ketyapti hozir. Men mana shu o'ylayapman hozir. Mana qanaqa. Ya'ni, podkastga ketyapti. Xullas. Ismim Muhammadiyor, familiyam Abduxoliqov. Qo'qon shahridan emas. Adashim. Yo, aytay. Ruxsat beraman. Ismim Muhammadiyor, qisqacha Janubiy Koreyaning Sojong universiteti kasbiy ta'lim yo'nalishida tahsil olaman. Bizning o'qishimiz 2 yillik, haftada bir kun bo'ladi. Qisqacha shu. Ismim Abdulloh, Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanidanman. Hozirda Janubiy Koreyaning Sejong universitetida, ya'ni 2 yillik kasbiy ta'limda tahsil olaman. Bizning o'qishimiz haftada bir kun. Salom, men ismim Umidjon. O'sha vodiyni jaydari bolalar quvasidanman. Anor ko'p joylar. Hozirgi kunda Koreyani nufuzli universitetlaridan biri Janubiy Koreya, ya'ni Koreya Aerospace universitetida magistratura bosh talabasiman. Bo'ldi, hop. Birinchi nimadan boshlaymiz? Kasbiy ta'limdan. Kasbiy ta'limdan, birinchi kasbiy ta'lim, keyin bakalavr, oxiri magistr bo'ladi shu bilan. Xudo xohlasa, isbotlayman. Xo'p, menga eng qiziq bo'lgan narsa kasbiy ta'limga qancha ketgan kelishganga. Menga o'ta qiziq emas. Bu to'g'ri, bu pul borasini oxirida aytaman, chunki video qiziqroq bo'ladi. Pulni boshida aytib qo'ysangiz, u birpasda urib bo'lib boradi. Pulni oxirida. Pul uchga bergan bu. Ha, pulni oxirida aytaman. Bor, bor. Unda nimaga qanday kasbiy ta'lim sizlarga kim maslahat bergan? Xo'p, o'zi boshida o'sha konsalting firmalarda qiziqib yurardim men. Kuzatib, ya'ni bolalar bilan gaplashganman, videolar ko'rganman. Bakalavrga kelganda boshida eng kamida 3 kunlik o'qish bo'ladi. Men eshitishim bo'yicha bolalar bilan gaplashgan 3 kunlik o'qish, ya'ni o'qishda bosimi, ya'ni vazifalar, har xil vazifalar bajarish kerak, universitetda a'lo o'qish kerak, boshlanishda baribir. Xullas, bunaqalar bilan bo'lib ish topishga, ya'ni daromad qilishga vaqt bo'lmaydi deb o'ylaganman. Aslida ham shunaqa ekan. Kontrakt to'lash kerak baribir. Endi o'zbek sharoitida shu, ya'ni o'zimizni qoplab osharsak, ya'ni uyga zararimiz tegmasa ham foyda bo'ladi bizga deb o'ylab, ya'ni yana ko'proq research qilib ko'rganman. Shunda kasbiy ta'lim ochilgan yo'nalish. Ya'ni bizdan oldingi patologlarni ko'rganman. Ya'ni kasbiy ta'lim haftada bir kun o'qiladi. Unda men o'ylaganman, agar men 2 yil davomida Yaxshigina daromad qilib, ya'ni o'zimni tiklab yoki qanaqadir O'zbekistonda biznes boshlab qo'yib, ya'ni xullas qanaqadir bosqichga chiqib olganimdan keyin bakalavr sohasiga o'taman, ya'ni 2 yildan keyin bakalavr sohasida o'qishga vaqtim bo'ladi. И plyus tarafi kasbiy ta'lim yana bitta. Koreyaga ya'ni osonroq moslashaman, ya'ni o'zimni shaxsiy rivojlanishim uchun ko'proq vaqt bo'ladi deb o'ylaganman. Ya'ni qanaqadir Koreyaning qiziq tomonlari, ya'ni o'rganishim kerak bo'lgan narsalar juda ko'p. Birinchi kelganda hammada shunaqa bo'ladi. O'sha narsalarga ko'proq vaqt bo'ladi. Faqatgina ish emas. Hozir nima deb o'ylaysiz, shu fikringiz to'g'rimi, kasbiy ta'lim kelish yoki bakalavriya yaxshi emasmi? Kasbiy ta'lim o'ylab ko'rganda bu xuddiki kollejlar sifatidagi, Koreyada ham kollej sifatida. Vaqt o'tkazish ko'p. Xo'p, birinchi o'rinda Shu o'xshab qolyapti. Birinchi o'rinda yoshim 18da. Xo'p, xudo xohlasa, ya'ni moslashyapman Koreyaga. Ancha o'rganib, tanish orttirib, ya'ni universitetda ham прямой Koreyadan, sorry, O'zbekistondan прямой Koreyaga kelib turib, ya'ni universitetni yaxshi bilmasdan turib kelib qolish qanaqadir mayda xatodek tuyulib katta muammolarga sabab bu mayda xatolar. Shunaqalarni oldini olish uchun birinchi, ya'ni risk bo'lsa ham, 2 yil shu vaqtim ketsa ham, shu Koreyaga oldinroq kelib, moslashib, ya'ni universitet, nufuzli universitet tanlashda ham, ya'ni baribir kelajakdagi sohamiz, misol uchun bakalavrda o'qigan sohamiz bo'yicha ketamiz ko'pchiligimiz, ya'ni magistrda hospitality, har xil sohalar, yengil sanoat, og'ir sanoat, mashinasozlik. Menimcha, u sohada ko'pchilik ishlamaydi, bakalavr sohasida o'qib, o'sha asosiy yo'nalishi bo'ladi deb o'ylayman. Endi bu yo'nalishni tanlash uchun ham men 2 yil vaqt sarflashga roziman. Sababi men keyingi kelajagim davomida, ya'ni 20 yil, 30 yil ishlashim mumkin shu yo'nalish bo'yicha. Ya'ni bu sohani tanlash uchun shoshilish niyatim yo'q edi. Shuning uchun kasbiy ta'lim degan. Yaxshi. Endi там sizlarga ham qanaqadir tavsiya berib, там qanaqa tasavvurot bo'lganda borsang bunaqa bo'ladi Koreya. Abdulla kutganingiz chiqyaptimi? Abdulla onaga ketib kelgan deyarli 10 kun bo'ldi, hali Koreyaga to'liq moslashgani yo'q. O'zimiz kutib olganmiz aeroportdan. Shu Mana hozir yonimizda yuribdi. Nima deb o'ylaysiz? Koreya yetib keldingiz mana, сразу podkastlarga chiqyapsiz. Bu jarayon qanday ketyapti? Hammada ham bu natija bermaydi-da. Kelganlarga hamma ishga chiqib ketadi yo o'qishga chiqib ketadi. Nima deb o'ylaysiz Koreya haqida? To'g'ri aka, to'g'ri, kasbiy ta'lim birinchi men o'zi topshirishimga и kasbiy ta'limga Koreyaga kelishimga asosiy sababchi bu Muhammad desam ham bo'ladi. Chunki biz IELTS o'qiyotgan paytimizda уже birga IELTS o'qib, birga tayyorgarlik ko'rganmiz. Keyin bu firma bilan, aynan shu firma bilan shartnoma imzolab kasbiy ta'limga qiziqishim uyg'onishiga u sababchi bo'ladi. И keyin bir semestr, ya'ni bir semestr kela olmaganim, keyin bu firmada ishlaganim ham и barcha universitet haqida ma'lumotga ega bo'lganim kasbiy ta'lim tanlashimga sababchi bo'lgan. Nimaga deganda, kasbiy ta'lim 2 yil davomida yetarlicha sizda vaqt bo'ladi и o'zizga kerakli sharoitda uyga hech qanday og'irlik tug'dirmasdan kerakli sharoitda qilib olgani yaxshi, ya'ni vaqt deb o'ylayman buni bakalavrga qaraganda, chunki bakalavrda aytganingizdek eng kamida 3 kun o'qish bo'ladi. Shu 3 kun o'qish davomida siz balki to'g'ri eplayotganlar bor и meni o'zimni fikrim, agar 3 kun o'qishda ham eplay olaman deydigan bo'lsa, bu koreys tili bilan kelish kerak. Men bakalavr qilmaganim sababi, asosiy sababi IELTSim borligi uchun bakalavr qilmaganman. Demak, Koreyaga moslashish, ya'ni muhitga tushish, tanish bilish orttirish uchun kasbiy ta'lim yaxshi variant bo'lishi mumkin. Na. Ha, Yoshlar uchun, yoshlar, ya'ni 18 yosh, 19 yosh, 20 yosh atrofida. Yana bitta qo'shimcha qilib ketay. Misol uchun, IELTS hozir juda O'zbekistonda pikka chiqdi. Ya'ni siz IELTS bilan adashmasam 160 ta davlatga chiqsangiz bo'ladi. Bitta IELTS sertifikati bilan. Buni ichida Koreyaga ham kirib ketadi. Aytaylik, siz koreys tilini o'rganib faqat Koreyaga kela olasiz. Ya'ni rosa 18 yosh bo'lgan payt bizda hozir O'zbekistonda sen faqat institutga kirishing kerak. Ba'zi bir misol bolalar tayyorlanadi. 2 yil, 3 yil tayyorlovlarda yotib, haligi yotoqlar qilib alohida fokus faqat o'qishga, matematika, fizika, ha? Lekin IELTS bilan yengil o'qib, yengil IELTS olib 160 davlatga yengil chiqish mumkin. Endi buni aytaylik, mana Koreyani tanladi. IELTS bilan Koreyaga keldi. Ham bunda kasbiy ta'lim plyus bo'lyapti. Haftada bir kun o'qish, koreys tilini o'rganishga sharoit naturally. Ya'ni любой payt, misol uchun aytaylik, bir kun o'qishiga borib keladi, o'qishda ham koreys muhit. Tashqari magazinga kirsa, oshxonaga kirsa, to'g'rimi? Biror narsani tekshirsa, sayohatlarga borsa ham koreys tili. Ya'ni. Boshlanishida koreys tilini o'rganish juda foydali, yo'q, koreys tilini o'rganish osonroq ketadi meni o'ylashim bo'yicha. Ya'ni risk, ya'ni xavfga qo'ymaydi. Ya'ni nima demoqchiman? IELTS bilan ham bemalol O'zbekiston universitetlariga kirsa bo'lardi. 60 ball yoki 90 balli tayyor. Endi biz topshirgan paytdagi ball bilan hisoblaganda shu ball bilan tayyor, qolganlarini eplab kirib ketadi. Bu keyin Koreyaga ham kirdi. Ota-onasining yoniga ikkita option qo'yyapti. Mana O'zbekiston, mana Koreya. Maslahatlashib kelib, ya'ni o'z Koreyaga kelgan taqdirda ham, ya'ni koreys tilini o'rganib moslashib ketishi mumkin. Moslashib ketadi ham. Ko'proq yoshlar uchun berilgan tavsiyalarda endi bu misol. Yoshi 18 bo'lish uchun ham kamida ingliz tilini o'rganish uchun 2 yil vaqt sarflash kerak, ya'ni 16 yoshdan boshlash kerak bo'ladi. Ya'ni o'qishni bitirgungacha 18 ga kirib, hujjatlarni topshirib, keyingacha. Aytaylik, misol uchun bizda har xil muammolar bo'ladi vizalarda. Bitta отказ olsa, keyingisiga ta'sir qiladi degan narsalar. Aytaylik, u narsalarga e'tibor qilmay, faqat koreys tilini o'rganib, aytaylik, 6 oy vaqt ketdi o'rtacha shu sertifikatni olgani, 6 oy tayyorlanib oldi. Agar отказ olib qoladigan bo'lsa, viza bitta oldi, ikkita oldi. Tanishim bor, to'rtta отказ olgan. Faqat koreys tilini o'rgangan. Boshqa ilojisi yo'q. Universitetga kirib qo'ymagan. Shu paytgacha 2 yil ichida ko'p narsa qilib yuborsa bo'lardi. Aytmoqchi bo'lganim, shu risk qilmaslik kerak. Risk qilmaslik uchun zo'r variant. Birinchi IELTS o'rganib kelib turib, kasbiy ta'limga kelib, plyusiga moslashishga. Gapingizni bo'ldim. Yana bir maslahat bergan bo'lardim. IELTS olgandan keyin O'zbekiston universitetini unutmasdan uni ham topshirib qo'yish kerak. Nimaga deganda, misol uchun o'zimdan qiyos bo'lgan, O'zbekiston universitetiga kirganman. Toshkent moliya iqtisod universitetiga. Buni отказ qildim. Nimaga? Chunki ishonardim, taslim bo'lmasdan 5 marta bo'lsa ham IELTS topshirib olishimga. Oldim ham, Xudoga shukur, mana hozir Koreyadaman. Lekin risk qilmasdan agar IELTS bo'ladigan bo'lsa, topshirib qo'yish kerak. Yana bitta maslahat: kasbiy ta'lim bo'ladimi, bakalavr bo'ladimi, magistratura bo'ladimi, Koreyaga kelyapsizmi, koreys tilini yaxshi darajada bilishingiz kerak. Shu o'rinda savol, ya'ni hujjatlarga juda ham mas'uliyatli bo'lish kerak degan narsani sizni misolingizda Kasbiy ta'lim bo'lib ketdi, shug'ullanib tashlashyapti ular. Yaxshi ketyapti. Yo'q, siz unaqa qilmay turingda, aka, zo'r ketyapti. Ha, просто Nima deb podkastga qiziqtirish kerakda. Albatta. Nima deb turdim? Ha. Hujjatlarga mas'uliyatli bo'lish kerak, ya'ni elchixonani o'zini yozilgan narsalariga javob berib, haligi har bitta savoliga 100%, misol uchun, readingingiz 5 edi, to'g'rimi? 5 marta topshirganman deyapsiz. U ham vaqt ketyapti uni topshirishga, ham pul ketyapti, ham Koreyadan qolib ketyapsiz. Ya'ni agar shu elchixona bergan hujjatlarga bitta-bitta птичка ni urib chiqsa, ancha vaqtdan ham, puldan ham Keladi Koreyaga. Keladi. Keyin pul borasini oxirida gaplashamiz. Necha pul kelib ketdi, necha million ketdi, 100 million. Ya, aytmoqchi bo'lganim, ko'pchilik bolalar bo'ldi. O'sha konsaltingda ishlagan paytimda, "Vizang chiqmaydi", deyapti. Menejerlar aytadi, "Vizang chiqmaydi, ani elchixonani qarorida yozilgan", desa, Menejerlar deydi. Menejer. Ha, menejer. Elchixonada yozilgan, reading 5 yoki listening darajang 5, viza chiqmaydi, elchixona yozib qo'ygan. "Yo'q, aka, men shunaqa расход qilib qo'ydim, chiqsa, topshirib ko'raveray". "Chiqmaydi". "Yo'q, topshirib ko'raveray, shuncha расход qilib qo'ydim". Bu ham, misol uchun o'zimda ham shu fikr bo'lgan, ya'ni topshirayotgan paytimda, ya'ni mana shu o'tim tugashiga 3-4 kun qolgan paytda tavsiya berishgan, ya'ni bolalar atrofimdagilar, "IELTSing kuyib ketadi yoki shuncha qilgan hisobing kuyib ketadi, давай topshir", deyishgan, lekin balki yaxshilikka bo'lgan, lekin topshirmaganman shu paytda, chunki bitta отказ keyingi kelajakka ta'sir qiladi. Bu endi konsalting sohasiga oid bo'lgani uchun bu haqida fikr olish shart emas. Hozir faqat kasbiy ta'lim bo'yicha gaplashsak, Koreyaga kelgandan keyin yaxshi ish topish haqida ham batafsilot bo'lsa, yaxshi bo'ladi. Menimcha, nima uchun kasbiy ta'lim degan savolga javob berdik. Endi bakalavr, magistr, ha, Qisqacha bo'lsa ham. Tushuncha bo'ldi. Bakalavr, magistr sohasiga o'tsak bo'ladi, adashmasam. Yo'q, manda savol bor. Xo'p, haftada bir kun o'qish. O'qish, ta'lim darajasi ham bo'lsa, sifat. Sizlar endi borib o'qiyapsizlar, ko'ryapsizlar, ochishasiz. ChatGPT. Yomon chiqdida mana shu joyga. Yo'q, lekin misol nimadir o'rgansa bor, kimdir bor, man nimadir o'rganaman deydi, там bor. Chunki odam har xil. O'zingizdan keyin misol O'zi kasbiy ta'lim mohiyati kasbga yo'naltirilgan, misol svarkachilik yo sartarosh. Sartarosh yo shunaqa, ya'ni o'zimizga o'xshagan kollejlar, ya'ni kasbga yo'naltirilgan. U yerni bitirgandan keyin, 2 yilda o'qigandan keyin, misol 18 yosh, 20 yoshda уже ishchi viza bo'lib ishga joylashgan. Ya'ni oldin umringni sarflab 4 yil o'qiysan, keyin yana 2 yil yutyapti bu yerda bolalar. Ishchi viza bo'lib kiraman desa. Juda yaxshi. O'qish, misol kimdir o'qish Koreyaga keladi, o'qish muhitini his qilgisi keladi, shuni mana taqib, quloqini shuni taqib o'qishga bor. Endi bitta narsa, misol uchun, haftada bir kunda bugun o'tildi dars, yana bir hafta kutish kerak keyingi darsda, unga bo'lgan connection, bog'liqlik ham uziladi birinchi tarafdan. Ikkinchi tarafdan, yo'nalishlar unaqalik, misol uchun IT, hali muhim sohalar yo'qda. Misol biznesni qanday rivojlantirish. Ya'ni sizga marketinglarni o'rgatadi yoki o'zing marketing yarat. Oddiy narsalar, uni YouTubedan, nimadan o'rganib, bemalol shaxsiy rivojlanish. Kimdir tepangizda turib, bunaqa kosinus kvadrati, sinus kvadrati bir, bu narsalar degan narsa shart emas deb o'ylayman. Nima bu yerga kosinusni, sinusni qo'shyapsiz? Ha, xo'p, yaxshi. Endi Demak, umumiy olganda kasbiy ta'lim Koreyaga moslashish uchun yaxshi variant. O'qish uchun emas, moslashish uchun. Endi hozir tam paket. Moslashish uchun, shaxsiy rivojlanish uchun juda zo'r. Lekin deyarli ko'p kasbiy ta'limga kelayotgan bolalar asosan o'qiyman deb kelmaydida. Ya'ni oldin o'tib ko'ray, yoqsa keyingi bosqichga bakalavriga o'tib o'zim yo'nalishni topishim mumkin yoki ishchi viza bo'lib qolishim mumkin. Ha, shunga men ozgina qo'shimcha qilsam, asosan kasbiy ta'limga kelayotgan bolalarni, agar bilishim bo'yicha, 90%ini IELTS bali 6dan yuqori emas. Bu birinchi sababi. Agar bakalavr qiladigan bo'lsa, bu bolalarga kontrakt juda ham qimmat chiqishi mumkin yokida ko'proq chiqib ketishi mumkin. Shu sababdan ham ko'p bolalar IELTSga, kasbiy ta'limda o'qiyotgan bolalarni IELTS yoki TOPIK bali, TOPIKga maksimal 3 yokida IELTS bali maksimal 6 bo'lishi mumkin. Ichida chiqadi, IELTS balandlar ham chiqadi, ya'ni kasbiy ta'limda o'qiyman, men faqat soqqa qilmoqchiman deydiganlar bo'ladi ichida. Bunday bolalardan ko'prog'i, lekin kasbiy ta'limda maksimal darajada ko'proq bolalar IELTS bali 6dan pastroq bo'lgani uchun shu tanlashga majbur bo'ladi. Bu qulay va yaxshi variant bo'lgani uchun shuni tanlashadi. Yana bitta plyus tarafi, ish topishda osonroq bo'ladi. Sababi men mana kunlari ishlayman emas, ishxona aytgan kunda o'zi ishlashim mumkin. Misol uchun, men shu kunlari mana haftada bir kun o'qishga borib kelaman, qolgan kunim bo'sh. Shu kunlari ish beraman. Ya'ni haftada 5 kun ishlashim mumkin, 4 kun ishlashim mumkin. Moddiyat tarafda aytyapsiz. 6 kun. Ya'ni o'zi kasbiy ta'limni mohiyati ham shuda. Qo'pol qilib aytganda, universitet viza beradi, sen ishlayverasan bemalol. Orada universitetga borib kelib qo'yasan, baholar yaxshi. Xuddi o'zimizda bolalar nima kollejga chiqib ketishadi maktabda o'qimasdan. Xuddi shu sababdan. O'zimizda bolalar kollej bir yilda ikki marta chaqirgani uchun kollej tanlashadi maktabdan ko'ra. Shuning uchun ham bu yerda ham bolalar ko'proq maqsad ishlash bo'lgani uchun kasbiy ta'lim tanlashadi. Aytganda, o'sha haftada 5 kun ish topishda ham plyusroq. Ya'ni bakalavrda 4 kun o'qiyapti, ishga chiqish kerak. Qolgan 3 kunini tanlaydi. Shanba, yakshanba dam oladi ko'proq koreyslar, ya'ni ishlar kam shanba, yakshanba, o'zi shanba, yakshanba universitetdan yo'q, ya'ni minus 2. O'zi 7 kunlik hafta bo'lsa, 4 kun o'qishga chiqib kelsin, 2 kun, 1 kun ish qilib qolyapti. Ya'ni yo u o'qishdan chiqib turib kechki payt qanaqadir ishlarda ishlashi kerak. U ham нагрузка bo'ladi, ya'ni ham kechasi ishlab turib o'qishga boryapti. Ham jismonan, ham ruhan нагрузка bo'ladi. Endi bakalavrga o'tsak, Yo, o'zi hozir savollar bo'lsa, keyin kesib tashlab boshqa qilaveramiz. Xo'p, hozir Abdullohdan ham Umijon, Muhodiyor kelganda javob bo'lgan. Koreya o'ylaganingizda chiqqan. Chunki 6 oy, 7 oy bo'ldi deyapti. 6 oy, 7 oydan beri. Odam misol O'zbekistondagilar там kino ko'ryapti, там YouTube'da blogerlar ko'radi, misol hamma yaxshi tarafini ko'rsatadi. Hamma yaxshi tarafini ko'rsatadi. Muhammadiyor haftada bir kun o'qishi и o'zingiz qanaqa taassurot olasiz, qanaqadir xayolga kelgansiz tushunchada. И o'zingiz ko'rdingiz, necha oylar yashadingiz, yana hamma ancha bor. Hozirgi tushunchangiz. Aytaylik, agar bakalavrga kelganimda men qaytib ketishim mumkin edi, shuni aytaman birinchi o'rinda. Sababi ish topishda, chunki расход lar uncha-muncha o'zbekni qiynab qo'yadi. Расход lar uncha-muncha o'zbek oilasini qiynab qo'yadi. Sababi to'g'ri, Koreyada mahsulot arzon, faqat koreyslarni topayotgan puliga nisbatan O'zbekistondagi emas. Idan siz kelib qanaqadir yaxshi qiziq yo'li ochilib, Muhammadiyor ish. Yo'q, unaqa bo'lmadi. Boshida kelganimda как aylanishga chiqish, boshidan muhitni o'rganish bo'ldi, ya'ni transportdan qanday foydalanish, qayerga borish, shu narsalar bo'ldi. Keyin men IELTS bilan kelganman, qaysi eshikka kirsam, ya'ni og'ir ish bo'ladi, ya'ni til uncha kerak emas, ya'ni yukni odamlar toshishi, misol uchun, koreys tilini so'rayapti, o'ngga qo'y, chapga qo'y deb bilishim kerak deyapti. Yani koreys tilini o'rganishing kerak, faqat mana shu narsa bo'laveradi miyada. Eng qiziq va joyi 2000 topyapsizmi oyiga? Masalan, bir kun 3000, $100dan hisoblayapti. $100ga 26 kun ishlayapti-da. Koreyani oltin qoidasi, ya'ni to'g'ri, Koreyada $100 topsa bo'ladi bir kunda. Bo'ladi. Lekin bir oyda 3000 topib bo'lmaydi. Kuniga $100 topsa bo'ladi. Kuniga $100 topsa bo'ladi lekin. Kunlarni tashlamanglar hozir. Bizga laglar yetib qoladi. Laglar. Aytyapman, shuni universitetga bitta bola keldi. Buni siz kanalingizni, ha. Sizni shu universitetda tanladim deyapti. Shunaki shu universitet siz deb tanladim degani man ichimdan nima dedim. Nima qilib qo'yding sen? Nima qilib qo'yding? Yo'q, unaqa emas, tam bu mas'uliyat degan narsa, o'shaning uchun haligi nima gapni gapirishni o'ylab qo'yinglar dedik. Hop, shu yaxshi. Ho'p, Endi bakalavrlarga o'tsak, bakalavr bu bolani kelganiga yo'q, biz og'ir bo'lgan boshlab qolaylik. Sejon universiteti nufuzli universitetlardan biri, misol bilamiz, hotel va turizm borasida deyarli Koreyada birinchi o'rinda turadi. Boshqa yo'nalishlarda ham deyarli nufuzli. Endi nima deb o'ylaysiz? Kelganingizga ancha bo'ldi, muhit, sharoit, vaziyatlar, bakalavrda qiyinchiliklari, oson taraflari, do'stlar, oiladan uzoqlik. Bitta bitta beringlar aka, odamni qiynamay hammasiga. Umumiy qilib aytaylik. Kompress qilib qilib berilgan. Ho'p, nima uchun bakalavr tanlab kelgansiz? Aynan bakalavr. Ho'p. Sabab. Biz paytda endi kollejda maslahat beradigan odam bo'lmagan. И shu YouTube'da bloglar ko'radi, tushuncha shu biz uchun. Man уже maktabda 11 yilga bitirganman, там kollejni tamomlagan tushunchada bitirganman. И shuning uchun ikkinchi maqsad bakalavr bo'lgan. И man topshirgan paytda уже man pandemiya paytiga to'g'ri kelib, 2 yil vaqtim уже nimadir kutishda, boshqa narsa o'rganishga ketgan. Shuning uchun vaqtim balki behuda ketkazish emaslik fikri bo'lgan. Lekin manda уже bunaqa option borligini ham bilmasdim. Kollej borligini ham bilmasdim. Ya'ni aytaylik, Koreyaga keldingiz, o'qishingiz 5 kun bo'lgan adashmasam. Ha, birinchi kelgan. Birinchi kun 5 kun. Ya'ni u 5 kun davomida o'qishdan tashqari summitlar bor, har xil universitet tomonidan beriladigan vazifalar. Vazifalar. Xo'p, u vazifalar bilan bu aytaylik kontraktdan to'lashingiz kerak. Bu boshida qanday o'tgan? Ya'ni to'g'ri ta'til beriladi. Endi sizni yashash sharoitingiz bor, o'zingiz yeb ichishingiz, har xil, ya'ni ID karta olgandan keyin sug'urta, health insurance, to'g'rimi? Ya'ni moddiyat tarafdan qanday eplagansiz deb savol beryapti. Ya'ni moddiyat tarafdan o'zini o'zi tiklab olish, ya'ni bakalavrga adashmasam bakalavrlarda bor, aslida bir kunligi ham bor Koreyada. Ba'zi universitetlarda. Kim bo'ldi agarki top 1000talikdagi universitet adashmasam, top 300talikka kiradi. Adashmasam 1000taliklar bor. Sejon universiteti. Sejon. Ham rangi bor. 240. Xo'p, Hozir ham universitet ichida biz bu podkastda. Universitet uchun katta rahmat. Chunki universitet O'zlarini eng zo'ri. Manda qanaqa bankasi harakat qilganman. Sejon kelib qoldi agar. Seulda bo'lgan o'zi katta xursandchilik bo'lgan. И bakalavrdagi holat. Bakalavrda shu eng kamida 5 kun qo'yilib qoladi. Agar siz o'zingiz harakat qilib 2 kunga qo'ysangiz bo'ladi. Men eng ko'rganman. Bir kundan 2 kun. Men o'zimiz universitetdagi bolalar 2 kunga qo'ygan, bu 2 kunni ham mas'uliyati bor. Tam ertalab 9dan dars boshlanib, kechasi nechada ham tugaydi. Chunki siz hamma darsni bitta kunga tiqayapsiz. И bu narsani mas'uliyati bor. Ya'ni bir 2 kunga qo'yganingizdan keyin imtihoningiz qaysidir kuni уже hamma imtihonni siz 2 kunda topshirib olasiz. Yani tayyorlanish o'sha narsa bor. Bu birinchi narsa. И bakalavrda yaxshi universitetlarda kontrakt qimmat bo'ladi и yana sohangizga qarab. Man Xudoga shukur, man biznes tanlaganimga qilmayman, chekmayman, chunki 2000 ga 3000 ga qarab ketyapti. O'sha o'rtasida biznesni o'zi. Dollarda. Dollarda. 2000 yo 3000 dollar. Dollarda ketyapti. Men savolimni javobini boshqatdan beraman savolimni. Bor. Birinchi keldingiz bakalavr, mana 5 kun o'qish. Ya'ni siz ham ishlashingiz kerak, rasululloh odamni qiynab qo'yadi. Bu davr boshida qanaqa bo'lsa ham Koreyaga moslashingiz kerak, ham o'qishingiz kerak, ham ishlashingiz kerak. Endi O'zbekistonda agar Ba'zan pul jo'nat degan narsa bo'lsa, ko'pchilik xonadonlarda bo'ladi. Agar bu ham bo'lsa, bu ham plyusiga bo'lgan. Qanday o'tgansiz bu bosqichdan? Qanaqa o'tgan? Mani qandaydir birinchi tushuncham, ishlagan kelyapman degan tushuncha bo'lmagan ekanman. Реально man o'zim bilan o'zim urushib qolgan paytlar bo'lgan bo'ladi. Fikrlashim, man ishlagan kelmaganman dedim. Man ishlagan kelmaganman, o'qigan kelganman dedim. Demak, birinchi период imda manda ishlash tushunchasi bo'lmagan. Kelganman, o'zim o'zim kelganman, o'zim o'zim boshlab ketdim. Lekin bitta eng yaqin o'rtog'im kutib olgan, aeroportga olib kelib tashlagan. Mana shu bitta gap qandaydir ta'sir qilgan. Muhammad degan, hamma gapni men uydagilarga aytolmaysiz degan. Hamma kino ketib qo'ygan и bu mas'uliyat olgan, bu bir Yoshsiz, 18, 19. Yoshim 20 atrofi yosh. 20. И man kunlik ishlarga chiqaman, ya'ni siz boshlanishda, chunki ish topolmaysiz. Man bolalar kimlardandir yalinib olayotgan ishni man o'sha bolalardan so'rayotgan bo'lganman. Tegib berdi, kimlardir yalinib olgan ishni man yana san bo'lgan ekanman, o'ylab qolasan, там kattaga chiqish kerak. Koreys tilini bilmaysiz, ingliz tili ishtirok, ko'chada koreyslar bilan gaplashish. Ha, hammadan bitta bitta opportunity tushib kelib, u ham koreyslar biladi, ham u bitta taraf minus bo'lsa, bunga tushadi. Shu koreyslar biladigani, u ingliz tilini biladigan olib chiqadi. Lekin shunaqa, biz endi birinchi kelgan joyimiz ham arzonroq joyda turganman. O'sha hamma turardik. Koreyslar sal bilardi. Chunki 3 oy o'qiganman. Bilaman deb qo'ygan joy, san bolalarni tushunchasi Muhammad biladi deb bo'lib qolgan ekanda. Koreyslar, koreysni biladigan bola ish bor ekan, hamma menga berib yuboradi. Animatsiyani bilaman. Sonra ofsoyon bilan yoki animatsiya bilan ha, tug'man ketdi. Menda ish bor. Menda ish bor. Bu ha, birinchi ishim araba bo'lgan. Endi u paytlar nechinchi yil kirgansiz? Araba kunlik ishlar. 2022. 2022 yil deyarli. 1 oktyabr. Anaqadan, karantindan chiqib kelingan, ya'ni hali Aksar vaziyat yaxshilanib, odamlar odamlar yashashni boshlagan paytlar. Birinchi ish araba ustachilik. Borsam, beton buzyapmiz. O'zbekistonda qilganmisiz shunaqa ishlar? Qo'lga preparat berib qo'ygan. Man yaxshi bo'ldi. Man mani qilmayotgan, mani qilmayotgan, bu qiyin bo'lgan и kechki payt ularda ishlash sistemasi har xil. 12 soat, man 12 soatdan o'tib ketgan birinchi ishga. Kechasi soat 11da asfalt yuvib, betonni yotqizganda asfalt yuvib ketganmiz. Aytganman, asfalt yuvmas edi, asfalt yuvyapti. Uyga borib, uydagilar hayratda degan, mani haligi O'zbekistonda faqat shu o'qituvchilik, qanaqadir o'zim kasbim bor, o'tirib ish qilganman. Og'ir ish endi bo'lgan, tushuncha bor, bunaqa darajada emas. Koreyslar shunchalik qattiq ishlashini O'shanda chiqib olib. O'shanda ham beyo'q bor, haligi bir qilgan demayapti, keyin odamlar Muhammad degandagi odamlar ta'sir bo'lgan, chunki u yerda bolalar, aka, qarang, umringiz o'tyapsiz ha degan. Hozir ham o'tyapti. U payt aytib beyo'q bor, haligi pulni ham qiziq bo'lgan. Birinchi topgan pulim endi yaxshi bo'lgan o'shanda. Kelganda olib kelgan bo'lasiz, o'ziga o'sha pul ishlatmaganman. Boshida 100 dollar ishlatib, keyin yo birinchi araba bilan katta pul tushib qo'ygan. Kvartira pulini to'laganman shu. Kontrakt qancha to'lab olgansiz? Ya'ni kontrakt puli Yo'q. 6 oydan keyin to'laydi hali kelganlar. Yo'q, to'g'ri. 6 oydan keyin to'laydi. Boshidagi aytyapman, 5 kun o'qish, o'qishga borish kerak. Uni birinchi darsxona, birinchi bo'ladi. Sentyabr oyida kelasiz, bayram bilan, bayram ko'p-ku. Sentyabr rosa ko'p, sentyabr, oktyabr, noyabrlar. O'qish kutyapman. Koreyslar olgan birinchi xonaga kirsam, kim bor? Sejong. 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 Koreya. Karantin, to'g'ri, shu karantindan chiqqan payt odamlar kirmagan. Aka, bari Koreya, o'zi Koreyada bor. Kirdi xonachi. Koreysga kirib yaxshi bo'lganda. Nima aytgan, deydigan. Boshqa bo'lishi kerak edi-da. Keyin mayli deganman, hamma maska taqib yurardik, xonaga kirib, darslar endi to'g'ri, xonada partalar chiroyli, nimada o'tardi, katta monitorda o'tgan, shu bu. Darsga noutbukingizga kirishingiz mumkin, telefon, sof soqol, kiyimingiz aralashmaydi, shunisi yutuq bo'lgan. Zo'r tarafi shu, o'sha Koreyada haligi o'qishga keldingmi, o'qishingni o'qi, assignmentlaringni topshir, berilgan vazifalarni qil, Misol siz bitirasan, diplomingni olasan. Bitirsam qanaqa? Mana shularni tugatib ber. Tugatib ber, mana shularni o'qib ber, bo'ldi. Ish shu bo'lgan yo'q, qanaqa? Hammada ham misol, Tam erkin. bakalavr, magistr, PhD, aspirantura, xullas, doktorantura, tura, hammasi. Erkinlik. Erkinlik. Faqat o'qisang bo'ldi. O'qisang bo'ldi. Mana shunisi ham mazza. Kutib qoling, siz kasbni ham o'qib qo'ying. Ya'ni O'zbekiston bilan solishtirganda menda bakalavr, hali menga kelamiz, bakalavr background O'zbekistonda bo'lgan. Uni dahshat bomba joylarini hali yig'lab qo'ymasam bo'ldi. Uni beramiz hali. Baribir bular hech kim hali unaqa yo'qda baribir. Yo'q, manda. Bitta erkinlik, qiyinchilik O'zbekistonda qiyinchiligini solishtirmaslik kerak. U bitta qiyinchilik boshqa qiyinchilik, O'zbekistonda qiyinchilik boshqa qiyinchilik. Ya'ni o'sha qanaqadir siz qiyinchilikdan chiqib kelyapsiz-da, yana qiyinchilikka kelyapsiz. Bundan chiqish kerakda, keyin katta xil boshlanib ketadi. U ham qiyinchilik. Shu o'qish shunaqa yaxshi bo'lgan, tam erkinlik. Oralig'idan keyin kunlik, men birinchi kunlik ishlardan boshladim, tekpay. Menga qandaydir birinchi hammasi oson kelgan. Bolalar, aka, mana bular tekpay deyapti, ha, deb men ketaveryapman. Mani eng oxirgi liniyaga olib borib qo'yibdi, tam bilsangiz, birinchi liniyadan qattiq boshlab ketdim. Faqat yuklash, faqat tushirish. Yo'q, sajang oxiriga olib borib qo'ydi. Birinchi skaner bo'lib turadi. Skaner. Oxiriga olib borib qo'ydi. Bir soatda bitta kelar ekan. Olib, otib oldi. Ha, qara, keyin ish tugadi bola. Shunday. Bola so'jab, nima kelyapman? Ha, sen oson ekan. Aka, unaqa yo'q dedi. Pulni bergandik, hammasini unutib yuborasiz. Pulni olganingizga hammasini unutib yuborasiz. $100. $100. O'sha payt. O'sha paytda kurs atrofida. Aytaylik $100 oling kontrakt. 12 soat ishlagan. 2,5 3 mingdan atrof. 25 kun shunaqa ish topib ishlash kerak. Ya'ni u tekpayda 12 soat ishlab kelgandan keyin ertasi kuni ishga chiqish bu jinni ishi. Yo'q, o'qishi bor. Uchib qolasiz. O'qishi bor, eng qizig'i bo'lishi kerak. Misol Tekpaylar odatda kech payt bo'ladi. Kech payt boshlanadi. Ishdan kelgan kun o'sha erta o'qish uchun kirib keladi. Kiyim uchun uyga kirib almashtirib, qizlarga ko'z bilan o'tiradi. Ballar bo'lgan birinchi marta uxlab qo'ygan. Xo'rayot aytib berganda ular. Ya'ni siz birinchi kontraktga pulingizni shunaqa arba'ga chiqib to'plagansiz. Yo'q, o'qish payti shu bo'lgan bir 2 haftada bir marta chiqib qo'yardim, bir haftada bir marta eplab chiqib, mana pulga Ya'ni kunlik xarajatlarga chiqib qo'ysa bo'ldi u payt. Qish keldi, tekpay ham odam olmay qo'yadi. Tam kunlik ishdan o'sha odam olmay qo'yadi. Kuningizda to'xtaydi deyarli. Shunday to'xtaydi. O'sha payt o'rtog'im yaxshi, yaqin o'rtog'im Incho shahriga olib ketgan, zavoddan ish topilgan. U o'shanda hali tishimni tishimga qo'yib ishlaganman. Zavod endi egasi tentak bo'lganda. Endi men kasb bilmayman. Parfumeriya zavodi ertalab soat 8dan 8gacha ishlardik. Ertalab 10ga yaqin bitta karis chiqib so'kyapti. Ya'ni kiyimni oddiyda qorg'ur so'kyapti. Xo'jayin zavod egasi ekan. Zavodga chiqib uxlayotgan oddiy kiyimda. Shu egasi biz bilan bitta joyda ovqatlanardi. Bilasiz, ishchilarga doim go'sht tarqatiladi, temiradi. Ana joyda biz bilan ovqatlanardi. Oddiy joyda yurib, oddiy kiyinardi. Men kaslashimizga 5 ketganman. O'quv markazida ishlaganimda mani o'quv markazining egasi ham Koreyada ishlagan. Men bilan ishlar birga teng supuradi. Kasbim shunda, men bilan ish supuradi. Ya'ni hojatxona bola, o'quv markazi yosh bola hojatxona qog'ozlarni teng olganman. O'shanda tan bergan. Voy, sen kibrlan deb aytib qo'ymaganda hech kim ularga. Agar endi bu kimdir bo'lsa, bizda bilasiz, Qora bo'ladi. Cho'ntagida iPhone bo'ladi. 120 tarifga 16 qo'lda soat. Ya hazil endi. Zavod egasi gapiryapsizlar. Ha, yo'q, taxo'larning elektron. Dina zavodining egasini gapiryapsiz. Yo'q, odam ko'raman bo'lmaydi. Ko'rmagansizlar. Siz ko'rmagansiz. Ko'rmagan. Ko'rmagan. Unaqa bo'lmayaptimi bu tafsilotlar haqida kelib shunday kvartiraga joylashib, sразу buni ovqatlantirib, buni halol oshlardan, halol magazinlarga olib kirib, muhit Raisa demoqchisiz. Yo'q, Raisa bo'ldi. Savolim bor yana sizga aka. Misol Sejong top reytingidan turadi, любой soha bo'yicha. Nimaga siz aynan business administration yo'nalishini tanlagansiz? Zo'r savol. Xo'p, IT sohasiga juda qattiq qiziqardim. Shu soha bo'yicha ketardim. Lekin men Koreyaga kelguncha 2 yil harakat bo'lgan. 4 marta imtihon topshirganman. Bir marta Solbridge, bir marta Woosung universitetiga topshirgan. Hammasi rejaga reja, hammasi unaqa IT sohasiga ketgan. 4000 dan tepa 4000 bo'ladi kontrakt. Grant bilan. U full kontrakt, full kontrakt. O'zi qarayapman, o'zi ancha xarajat qilib qo'ydim. Necha marta ham bankshot qildim. Bir kunlikda o'zi Toshkentga borganim 300 ketadi. Bordi keyin bir kun yotib qoldim, bir kun bankshotga o'zi. Bankshot tushunishadi menimcha hamma nimaligini. Bankka pul qo'ygan o'sha ketadi. O'sha ancha muncha bir sarflab qo'ygan 2 yil davomida. Uydagilar qiynalib kelmagan. Gaplashganman nima bilan, konsalting bilan, shunaqa man biznesga topshirib, aql borib o'zgartirib olsam bo'ladimi degan. Ha, degan. Lekin sizni qiziqishingiz kompyuter, IT. IT. Lekin konsaltingni ham maqsadi chiqarib, tez chiqarib, San o'tkazib olsa bo'ldi. Koreyaga qilib qo'ysa bo'ldi. Ha, aytgan sochimga sejoy degan, ha, biznes ham bo'ldi, zo'r. Yorib, Seulda joylashgan. Yo'q, deyapti. Kelishdan oldin demak ikki marta hali отказ olgansiz. To'rt marta. 4-5-6 martada. 4 marta elchixonaga hujjatlar Yo'q, kirgan. Elchixonaga kirmasdi, o'sha universitet o'zidan qaytyapman. Ha, universitetda o'zidan. Ya'ni moliya taraflama bo'lyapti. Yo'q, там IELTS demak qolyapti, karantin payti bo'lib qolyapti. Ha. Demak, hali elchixonaga kirish uchun baribir bank qo'yish kerak. Unga Lekin universitetga bir kunlik adashmasam. O'shani o'zim bir ko'p qo'yganman. Ha, o'sha paytda, O'sha paytda. hozirgidaqa vaziyat emas, hozir boshqacha bo'lib ketdi vaziyatlar. U paytda Bizni paytlarda boshqa edi. Hozir misol adashmasam bir kunlik marshrutlar o'rtacha $50 yo $60 ga ham topsa bo'ladi. Necha pul puldan qat'iy nazar. Ha, ba'zi bir konsaltinglar bilaman. Konsalting emas, o'zi shunaqa odamlar bor. Ha, aytyapman, ba'zi bir konsaltinglar bilaman, tekinga qo'yib beradi. Ya'ni o'zini ishchilariga. Yo'q, ishchilariga emas. Вообще. Misol uchun shu konsalting tanlagani uchun. Ya'ni Firma to'lov ichida bo'ladi, ya'ni firma to'lov qilasiz konsalting. Firma to'lovi. Endi misol konsalting degan narsani mashhur bo'lib ketishiga ham Koreya sababchida bir tomondan o'ylab qarasan. Ya'ni konsalting degan narsani O'zbekistonga kirib kelib mashhur bo'lishiga ham chunki. O'zi konsaltingsiz ham kelsa bo'ladi. Konsaltingsiz ham hujjatlar, siz misol konsaltingsiz shunday hujjatlar topshirgansiz. Yoki qarang, mana siz konsaltingsiz topshiryapsiz, aytaylik. Sizda bank счет ni bitta odamga qo'ydirasiz alohida pul, to'g'rimi? Ya'ni grant tutishingizda muammo bo'ladi. U konsalting hamma hujjatlaringizni tekshirib, ya'ni u bitta qo'ldan o'tmaydi. Uchta qo'ldan o'tib, bir boshdan boriladi. Konsalting 100% maslahat beraman. Sababi siz o'zingiz topshirib qilgan расход dan ko'ra kamroq расход qilasiz konsalting bilan. Lekin uni o'sha kamroq расход qilganingizda ham konsaltingning foydasi bo'ladi. Yaxshi o'qitishibdi. Yaxshi o'qitishibdi. Endi bu yer ham ishlagan. Ishalardanmi? Endi reklama qilib qo'yishimiz mumkin. Yo'q. Keyinroq. Aytmayapmiz. Aytmayapmiz. O'shuning uchun nomini indamayapmiz. Hazil bo'ldi. Yozaverasizlar. Kommentga topganlarga sovg'a bor. Qaysi konsalting haqida gap ketayotganini, keyin konsalting bilan topshirish bilan o'zi topshirganda ko'proq risk kattaroq bo'ladi. Buni aytish kerak. Yaxshi o'qitishibdi. Balki boshlagan. Endi ana video qo'yilgandan keyin bir oy ichida mana shu ishlayotgan konsaltingning nomini eng kim ko'p layk yig'sa, qandaydir bir priz qilib berishimiz kerakda obunachilarga. Yo'q, oxirida hozir prizimizni almashtirib. Yo'q, oxirida emas, biz priz qilishimiz kerak. Bular tanish taqa topadi hozir. Taqay topadi, bitta topadi. Topadi. Bu narsa bo'lmaydi. Yozishadi, yozishganda kimdir hamma yozgan ichida kim ko'p layk yig'gan, misol bu yozgan odam 100 ta yig'di. Aytaylik, siz ham konsalting bilan kelgansiz, siz ham konsalting bilan kelgansiz. Man konsaltinglar bilan kelganman. Ular bilan. Ular bilan. Konsaltinglar bilan. So'mkalar. Konsaltinglar bilan kelganman. Ish shu, uydagilarga qanaqadir og'irlik tushmasligi uchun biznes administratsiya bo'limini tanlab keldim. Ну, maqsadga qarab ketilyapti. 2 yil o'qigandan keyin уже biznes yo'nalishidagi eng muhim fanlarni bitirganingizdan keyin sizda tanlov bo'ladi. Ikkinchi sohani qo'shib olsangiz bo'ladi. O'zi man IT sohasini qabul qildim. Endi Xudo xohlasa uni bitirsam, uni talabiga javob bersam, Xudo xohlasa ikkita diplom bilan bitirsam. Ya'ni Ya'ni asosiy sabablardan bittasi boshqa sohalardan ko'ra biznesda kontrakt kamroq. Shu to'g'ri. И hozir man Endi yana bitta birinchi tarafi, siz double major qilib olgansiz, ham biznes, ham IT. Ya'ni ikkita diplom bilan bitiryapsiz, ham kam kontrakt to'layapsiz ITchilarga qaraganda. Там sistemaga bitta error tushib qolgan odamlar. Shunday deydi bola, siz bunaqa sistema buzayotgan odam. Sizga o'xshaganlardan ko'p. Fizika. Ko'payapti. Ko'payapti. Bilishyapti. Chunki man video qilyapman. Bilishyapti. Bu yerda qo'lda tugmasi chiqadi. Mana bu boramiz. Ha, shunaqa haqida ma'lumotlar haqida qiziq bo'lsa, bizni kanalga o'tasiz. Shunaqa ma'lumotlar редкий ketilyapti. Kelib berib boramiz. Qilishni boshlayman shunaqa. Odam o'tarkan. Shu. Demak, bitirganda ham business administration, ya'ni MBA uchun, ham IT ikkita diplom berdi. Xudo xohlasa. O'sha narxga, o'sha kontraktga, o'sha biznesda biznesda narxi. Universitetdan keyingi kelajak qanday bo'ladi? Aytaylik, bakalavr bitirdingiz. Xo'p. Nima rejalar bor demoqchi? Yo, magistrda o'qish ham mumkin yoki bakalavr adashmasam ish topib, ishlab qolib, maslahat tashlasa bo'ladi. Oxiratga gaplashdim. Zo'r tanlov qilibsan dedim. Nima, Koreyadagi odam necha yil yashagan, o'zi ishlayotgan. Zo'r tanlov qilibsan. Biznesda o'qib bitirganlarga ish yo'q dedi. Deb qo'ydim. Aslida ham shunaqa. Keyin ITda olganim shu foydasi bor. Lekin dedi, endi ITda o'qiyapsan, dedi, magistrga topshirgan payting уже 100% scholarshipda o'qiysan, senga stipendiya to'laydi. Sen arab davlatlariga topshirsang, bu yerda ham shunaqa imkoniyat bor, dedi. Xullas, xato ish qilmabman. Ya'ni Overall imkoniyat bor. Yo'qdan ko'ra hech yo'q, bitta yo ikkita diplom bor. Haligi o'sha yilda o'zida прямой ITga kelib qolganda boshqa vaziyat bo'lardi, ya'ni shu процесс surilib, surilib, surilib biznesga kelib qolib, ya'ni. Bu ham omadlilar ichidan chiqqan bitta odamda, omadlilardan. И там shunaqa, man lekin eshitdim. Man o'yladim, там shuni double anaqa veb saytdan topshirib qo'yasizda. Man ikkinchi major qilmoqchiman. Topshirib, ular ko'rib chiqadi, fanlarni qanaqa darajada yopgansiz. Man kelgan paytim IT sohasini bitta bitta olib o'qib qo'yganman, там man eplay olaman ularga ko'rsatish maqsadida. Bilmasdan turib. Ha, Bilmasdan shu просто qiziqib olsa bo'lar ekan. Ha, o'rtada, chunki shunaqa o'rtadagi fanlar bor. Hamma fanlar bittadan qo'shilgan. O'sha olishingiz majbur. O'sha narsa ITda yengil fani bor edi. Bu test rejimida student qanaqa qabul qilyapti. Man o'sha fanlarni o'qib bitirgandim. И ulardan yaxshi natija olganim uchun man bilan bitta bola teng davrga topshirdik. U bola ITdan reject oldi, nimaga? Adashmasam, uni GPA yetmadi. Ya'ni uni bahosi. И u adashmasam ITda bironta fan olib isbotlamagan. Adashmasam, shu. Bir narsa qilish, bir narsa qilish kerak. Chunki bolalardan kimdir iqtisodga topshirsa, hech bo'lmasa iqtisoddan bitta fan olib, yaxshi bahoga bitirib ber deyilgan. Double payt. Mana nima uchun Kyunxi universiteti vodiyliklarni qabul qilmaydi. 6 oy konsaltingda ishlashni foydasi. Konsaltingda, konsalting. И там shunga man shu universitet. Ha, shu konsalting narsa aytib ketdi. Aytaylik, qanaqadir manzilga bormoqchisiz, uzoqroq. Mashinada iloji, mashinada yurish kerak qanaqadir texnikada. O'zingiz minishni bilmaysiz. Yo'q, konsalting. Lekin minishni biladigan odamni olsangiz, Ko'p reklama bor. Asosiy maqsadimiz bu edi. Kesib tashlaymiz ekan. Ko'payib ketdi. Bo'lmadi, ko'p reklama bor. Shu man yo'nalish, shu yo'nalish sabab. Ha, keyin yana bir savol, to'xtang. Grant yutish qanday bo'lgan? Ya'ni o'qish, work balance, birinchi O'qish davomida grant yutish, ya'ni shu grant saqlab qolish, ya'ni bitta tanishim bo'ldi, прямой kelib olgan, yo ishlash kerak, yo o'qish kerak, vaziyat shunaqa. Ish tanladi, o'qishdan F olingan, boshqa bo'lgan, 0% grant yutgan. Ya'ni umuman. Lekin bu F yaxshilikdan bormaydi, lekin там bir ikki marta ogohlantiradi, bilasiz. Endi bularga ham tushuntiraylik. O'zbekistonda sistemasi bilan Koreya, Koreya emas, butun dunyo sistemasi A plusdan boshlab F gacha olinadi. A plus, A, B plus B, C plus C. Yani raqam emas. Raqam emas, harf bilan beradi. Harfni keyin qaysi F degani fall degani. Aytganimdek, hozir 40% bilan tuzatishim oxirgi. Shuni qanday saqlab qo'ygansiz hozirgacha? Man birinchi kelganda 30% bergan. Man aytib bermoqchiman bitta overall. Bizga chet elda o'qishga kirish muammo emas. Chet elda o'qish tugatish muammo. O'qish tugatish muammo. Bu eng birinchi tushuncha. Kirish muammo, chunki man nimani IELTSni ko'rsatganman. Ayni so'z yetadi. Insho yozib berganman. O'sha paytda lekin insho yozgan Suhbatdan o'tasiz, bu. Bir suhbat ham bo'lmagan. O'ting degan, rahmat degan. Shu yo dokumentga o'tgan, bu yoqqa kelganingizdan keyin o'qishni olib ketish qiyin. Chunki o'sha o'ziga yarasha bosim, o'qish sistemasi har xil. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, biz O'zbekistonda peshonangizga turadi, o'qi, yoz, qara, to'g'ri kiyin. A bu yerda hech kim sizga, professor kiradi, darsni o'tib ketadi. Nega soqoling nima? Ha, ya bu yerda haligi unaqa yo'qda, haligi sizga hech kim majbur emas. Bizni bolalar shu o'zbeklar shuni qabul qilolmaydi. Bir orada shunaqa post ham chiqarib, biz ular xato qilmayapti, biz xato qilyapmiz degan post qo'ygan. Ya'ni biz bolalar nolaveradi, qara, hamma nolyapti. Yaxshi emas, u emas, bu yaxshi emas. Bularda o'qish sistema shu, sizga tushuncha beradi. Qiziqyapsizmi? Ha, o'zing research qil. O'zing izlab, yo'lni top. Professor sizga eshikni ochib beradi xolos. Ya'ni ming Koreyada top mingtalik universitet bo'lgan taqdirda ham u mana miyasini ochib deb tiqib qo'ymaydi. To'g'rimi? Ya'ni o'ziga eshik ochib beradi o'zi. Agar kimdir kutubxonaga kiradi, karslar dars o'tirgan kursi, alohida kurs olib o'qiydi, ya'ni o'sha soha bo'yicha. Man ko'raman, yana onlayn dars olib o'qiydi. Ya'ni bakalavrni bitirdi degani u yaxshi kadr bo'ldi degani ma'no emas. Demoqchiman, o'qish sistemani tushunib olish kerak. Bu yoqqa kelib shu yo'nalishni tanlayapsanmi? Maqsad. Chet el tanlayapsanmi? Oson bo'lmaydi. Biznikilar bo'lmabdi. Bunaqa ekan. Kasbiy ta'lim ekan. So'ramayapti-yu, bu so'ramayapti. Shunaqa bo'lganda biz bolalar so'ramayapti, o'qish tashlab yuborsa, ko'chirib yuborgan, qaytib ketganlar. Mana shu universitet. Ha, ana shu universitet. И sabab nima? U o'qish sistemani yomon deb, yo sen tushunmayapsan sistemani. Bu yerda hech kim hech kimga majbur emasda. Professor shunday kiradi, Va yo'qlama qilsa qiladi, bu yerda o'zi yo'qlamay ham qolmaydi, bilsangiz, hamma o'zi uchun o'zi javobgar. Darsni o'tadi, chiqib ketadi. Bu yoqda siz o'zingiz uchun o'zingiz kurashasiz. Ya'ni qiyinchiliklar yetarlicha. Imkoniyatlarga kelsak. Imkon. Xullas, mana yaxshi 30% grant bergan. Kelganda shablon va sizga emailingizga yo sizni o'zingiz shaxsiy nimangizga, veb saytingizga, portalingizga keladi. Shunaqa baholarni ushlab yursangiz, sizda grantingiz bo'ladi degan. Biz universitetda 3 GPAga 20%, 3,5ga 40. Adashmayotgan bo'lsam, 3,6, 3,7da 60 bor. Keyin 4, 4,5da 80, 100. Maksimal 4,5. 4,5. 4,5 maksimal. Bu degani bizga 5 baho. 100ni hammaga ham bermas ekan. Misol 100ni, misol siz ham 100 oldingiz, 4,5, man ham 4,5 oldim. Lekin sizni menda 5 ta fan bor, sizda 6 ta fan bor, sizga beradi. Chunki 100 bir 10 tacha yo umumiy universitet bo'yicha qanaqadir limitga ega. 100 oldingizmi vaqtda? Ya'ni Yo'q. Maksimal. Lekin man 100 Ya sababi, adashmasam, universitetlar xususiy, ya'ni universitet byudjetiga pul tushib turishi kerak. Agar hammaga 100% grant beraversa ham universitet bo'lishi kerak. Lekin man xursand bo'lganim, 100 olgan o'zbek bor, o'zbeklar bor. 2006, 2005larda man ko'rdim haligi. Yomon yaxshi ko'rsa, yaxshi o'qiydi. 2006 o'zi. 4, 4,5, kim ekan bor. 4, 4,5 ushlab kelgan, man xursand bo'ldim. И man endi qanaqa odam bo'ladi, man yaqinda o'zi 40%, o'sha paytgacha 20%, 30% ushlab kelganman. O'sha yaqin 40ga yaqinlashdim. Endi tushunib yetdim, nima bo'ladi, 80 ushlayotgan doim. Ancha sizlarga, man o'zim topayotgan bo'ldim, ancha qisman o'zim saqlab qoldim mana shu semestr. Там maslahat beraman. O'qishni eplasa bo'ladi-da bu yerda. Ya'ni yana bitta savol, o'qishda, ya'ni fokus ko'proq o'qishga qaratib turib, ya'ni grant yutishga qaratib turib, shu grant yutib, ya'ni biza ishlashdan maqsad asosan kontraktni to'lab, shu yerda o'zini qoplab yurish, ya'ni shu o'qib turib grant yutib, uni ishdagidan ko'ra yoki teng hisobda shu foyda qilsa bo'ladimi yoki? Foyda qilsa qanday ma'no? O'zi uchun. Misol uchun, oyiga 2000 topdi, 3 oyda 6000. Yo, 1000dan topdi deylik, 2000 topolmaydi. Oyiga 1000 dollardan topdi, 3000 topdi, 3000. Endi o'sha 3000 dollar kontraktni ba'da grantdan yutsa bo'ladimi? Yo, fokus qarab, faqat o'qishga qaratib, ya'ni ishlab Ya'ni to'laganda, ishlab turib, ishlab to'laganda o'qib turib o'sha pulni to'lama, o'qi, o'zingga bilim ol degan ma'noda tushuntiryapti shekilli. Ha, hop, man o'zi bitta misol bilan aytib o'tay. Bir kun Rizvonda turdim, do'konimizda. Bitta bola keldi. Reklama. Tut degan yozib qo'yib qo'yadi. Yo'q, aka, ishxonada, Mayli, mayli. ishxonada turdim. Bitta bola keldi, aka, siz qancha oldingiz bu safar? 40 dedim. Dedilar, sizchi desam 60 deyapti. Nimaga? U 60 ga xafa. Nimaga shu paytgacha 80, 100 ushlagan ekan. 60 bilan endi vonda aytyapman. 800 yo 1 bilan qancha to'layapti? O shunga deyapti. Birodar, man shuncha yil davomida Men deyishim kerak. Agar shunday qiziqqan bo'lsangiz, kontrakt to'lash haqida videomiz bor, YouTube'dan kirib bemalol tomosha qilsangiz. Yoki mana bu yerga qo'yib qo'ysa bo'ladi. Mana bu yerga. Ha, shurayli o'rtada turadi. Xullas, bu haqida ma'lumot bor. Xullas, man haligi normal summa to'lab kelganman, u ana shu summaga siqilyapti. Demoqchiman, u avval bu gap aytishni maqsad, ha, bolalarga fokusga qarasa, 1 million bor, yo 800 ming bor, to'g'ri, kam pul emas, lekin shuncha pulni topsa bo'ladi 2 oy ichida. 6 oy ichida. 6 oy ichida topsa bo'ladigan summa, ya'ni doimiy ishingiz bo'lsa, Xudo xohlasa, topsa bo'ladigan narsa. Doimiy ish bo'lmagan taqdirda ham 1 million 6 oy ichida topib, зато fokusni o'qishga qaratilyapti. Masalan, ITni yaxshi mutaxassis bo'lib chiqyapti. O'qiyapti. Avvalroq, ha, agar GPAda ushlasangiz, siz yaxshigina nima saqlab qolasiz o'zingizga. Ha, endi yana ko'p talabalar, ya'ni topshirayotgan talabalar savol berishi mumkin. Aynan IT yoki ya'ni biznes sohasi, aynan Sejong universitetini siz 2 yil o'qigan odam sifatida tavsiya berasizmi? Xo'p, birinchi o'rinda endi man hammani sharoit qilib, maqsad nimaligiga qaratadi. Man kimdir ishlagan kelsa ham bo'lmayman, o'qigan kelsa. Universitetda lekin san maqsadingizga qarang. Rostdan mayli kurashaman desangiz, zo'r universitetlar o'sha yerga topshiring, chunki Seoul National, ya'ni davlat tomonidan universitetlar top renkda turadi, ham arzon kontrakt. Lekin top o'ta yashab qolgan. Mana shu tarafida bir farq. Ya'ni o'qib qolish ham oson emas, competition qattiq. O'sha universitetga topshiring. Yana bitta example aytaman, bitta qiz kelgan, tam o'zbekchani bilsa kerak, mana shu rus deb aytishdi. Biz bilan ingliz tili круг dagi international studentlar orasida competition, ya'ni o'qish davomidagi challenge, ya'ni o'qish Musobaqa. Musobaqa uning uchun oson kechgan. Man Sejonda bo'lgan voqea. Necha oy davomida karsni o'qib, topib 3 olib, karslar bilan bellashyapti hozir. Ya'ni raqobatdosh koreys. Ha, raqobatlar, chunki biz koreys fanni olamiz, koreys tili tilidagi fanni olmaymiz. U endi karslar bilan bellashyapti. Topik 3 olib turib. Topik 3 topdi. Уже там siz universitetda fan tanlayotganingizda ingliz tiliga o'zgartirib, keyin fan tanlang, unga farq yo'q yani. Agar maqsadi shunaqa challengega bardoshliman desangiz, shu ishni qiling. Alloh Agar yo'q, man sal o'rtacharoq desangiz, ha. O'rtacharoq universitetda o'rtacharoq soha tanlang. Ya'ni siz savolga javob qaysi bir maslahat bergan bilan maqsadingizga qarang. Man o'qiyman IT sohasi, ha. O'shanda ham O'zbekistondagi holatingizga qarang yoki man qilgan ishni qilib ko'ring, kelib double qiling, maslahat beraman. Sabab ancha summa ishlatilyapti O'zbekistonda. Man ko'rdim, bolalarni eshitdim. Yaxshigina pul ketib qolyapti ham. Maslahat beraman, uydagilar qiynamaslik kerak. Yaxshi. Yetarlicha xulosa oldik deb o'ylayman. Endi nihoyat Kutilgan. Kutilgan. Eng zo'ri deyarli aytib qo'ydim bu gapni. Magistrni ham. Ha, aytgancha. Yo. Eng noodatiy. Noodatiy. Man bo'ladi eshitmagan. Jizza ekanlar. Shaxsiy vertolyoti bor universitet. Samolyotini aytmayapsiz, katta samolyotlar. Samolyotga ruxsat bormi? Vertolyoti bor, siz Samolyotga ruxsat bormi? Vertolyot emas, vertolyotlari, samolyotlari. Lari. Hatto bu ishni topshirsangiz, siz vertolyotda sayr qilishga imkon topilishi mumkin. Xudo xohlasa Benzinini o'zi kiyib berasiz. shuni plan qilib turibmiz. Xudo xohlasa, agar nasib qilsa, shunaqa universitetimizni vertolyotida bitta video qilamiz kelajakda. Harakat qilyapmiz shu borada. Endi Endi shuni qo'shib ketay, sizniki 1%li, ya'ni bankrot talab qilmaydigan universitet. Ya, bizniki bankrot hech narsa talab qilinmaydi. Просто o'qisa, ya'ni Biz qo'yganmizda, misol uchun. Prosesdan o'tilsa, ya'ni hujjatlari va suhbatdan o'tilsa bo'ldi. Dan o'tilsa, keyin yashayversa. Ya'ni Koreyani o'zida ham ko'p universitetlar ID kartasini almashtirayotgan paytda bir kunlik marshrut qo'yadi. Koreyani o'zida misol. Bir yilga beriladi ID kartani срок i, lekin ba'zi universitetlar, ya'ni Hanjin deb qo'yadi. Hanjin universitetlar bor Koreyada. Ularda o'qiyotgan talabalar shu hamma hujjatlarni yig'ib topshirsa bo'ldi, marshrut qilinmaydi. Ba'zi shunga kiradi, to'g'ri. Meniki Hanjin guruhga kiradi. Lekin misol Sojon, lekin Sejong ham sizlar hozir o'qiyotgan kasbiylarni Sojon universitet Hanjinga kirmaydi. Misol hozir siz bu yil yaqinda kelgan bo'lsangiz, keyingi yil shu paytda ID kartani cho'zayotgan paytingiz bir kunlik marshrut qo'yishingiz kerak, nechidir million won ko'rsatib berishingiz kerak. Tushunarli. Xo'p, man Boshidan boshlaylik hozir nimasini. Hozir tez o'tib ketib qoldik vertolyotlarga. Man savol mayda. Akam O'zbekiston bakalavrini ko'rgan. O'sha man yo Abdulloh Muhammadbek ko'rmaganmiz. Shundan boshlasangiz. O'zbekiston, siz bakalavr o'qigan odam sifatida, shu yerda ko'rgan odam sifatida Shu paytda qanday kechgan davringiz bakalavrda? Ya'ni nimaga shu bakalavrda o'qib turib kelgancha, undan oldin imkoniyatlar bo'lgan bo'lishi mumkin sizda kelishga, to'g'rimi? Imkoniyat bo'lgan ham, ya'ni undan oldin IELTS olib turib kelish imkoniyati bo'lgan, lekin siz bakalavrni bitirib keyin magistrga sabab. Birinchisi nimaga bakalavr holati, keyin bu ishni qilgan sabab. Sabab shunday. Nima yo'q, birinchi nima uchun magistr, nima uchun Koreya, nima uchun aviation? Nimaga bu, qanday bu desa, birinchi navbatda inson yoshligidan beri qiziqadi-ku, misol siz ITga qiziqib, misol montajlarga o'rganib, bir kompyuterni ochib, kichkinaligingizdan uyingizda kompyuter ochib o'rgangansiz. Misol meni uyimda yo'q edi, kompyuter tugul, bitta televizorimiz bo'lardi, u ham bizda bitta bizda bo'lgan mahallada. O'sha paytda telefonlar Nokia, umuman tushuncha yo'q. San'atni ko'radi, o'shanda kerak, qiziqmaganman. Endi hozirgi yoshlar misol tug'ilishi bilan qo'lda telefon tug'ilyapti. Men nechinchi yil aytyapman deyarli o'sha maktab paytlarida endi misol birinchi sinfdan bir bolalar o'zini tanigacha. Lekin qiziqardim, ya'ni aynan aviatsiya sohasiga, тем более uchuvchilik sohasiga qiziqardim. Yoshligimda qandaydir bir inson o'zida bir tug'ma qiziqish bo'ladi. Ko'rib, keyin haligi qanaqa qilsam bo'ladi deb keyin shu o'zimizda Farg'onada akademik litseyda men 2017, 17 bo'lsa, 17-yili bitirgan bo'lsam, o'sha paytda universitet shu Farg'onada, akademik Farg'ona davlat universitetining 3-sonli akademik litseysi bor edi. Shu aviatsiyaga o'xshagan bir narsa ochilib qolgan. Men bitirgan maktabni bitirgan yilim shunaqa o'zim bilmayman. Aviatsiyaga aloqador. Shunaqa narsa. Bo'lyapti ekan, ya'ni biz paytimizda maktabni bitirsa, faqat hammasi kollejga chiqib ketadi. Hozirgi o'sha 11 yillik yo'q. 9 bitirding, kollejga chiqasan. Yo kollej, yo akademik litsey. Men uni ham kollej, universitet, maktabimdagi o'sha psixolog ustozlar bo'ladi, aytgan, tavsiya qilgan. Shunaqa litsey bor shaharda. Shunaqa ochildi. Sen topshirmoqchi bo'lsang, ochilyapti. Ochilyapti. Topshirib ko'rgin deb. Biz bordik keyin universitet, litseyga borib ko'rsak, haqiqatda ochilyapti, lekin uni qabullari bu 3 oy oldin tugagan. Bola olib bo'lingan. 26 dona bolani ro'yxati tayyor. Ular topshirishgan, ekzamenlardan o'tishgan, haligi jismoniy narsalardan o'tishgan, yugurish, hamma narsalar bo'lib, biz уже tugaganmiz. Boboligim tugagan. Keyin endi imkon yo'q, lekin bo'lyapti deb. Keyin men shaharga keldim, men o'sha litseyga topshiraman dedi. U paytda litsey hujjatingiz bersangiz bo'ldi. Imtihon, hozirga o'xshagan imtihon degan narsa yo'q. Keyin topshirdim. Aynan aniq fanlar yo'nalishiga topshirdim-da. Aniq fanlar yo'nalishiga topshirdik. Lekin o'sha litseyda narigi 26 ta bola bilan bir xil vaqtda o'qiyapman. Ya'ni o'sha yili kirilgan, 2017-yil kirilgan, 2 yillik bo'lgan, 19 bitirish kerak bo'lgan. 19 bitirish kerak bo'lgan. Lekin o'sha bolalar bilan birga o'qiyapman. Bolalar formada kelishadi, o'zini harbiy formalarida. Ya'ni men uchuvchi bo'laman, harbiy uchuvchi bo'laman. Harbiy. Fuqaro emas. Ular ham o'qiyapti. Ular faqat o'zini ularga alohida yotoqxonasidan birinchi etajda anaqa dahshatxonalar Farg'onada bitta litseyda zo'r nima bo'lgan, o'sha bitta. O'qiyapti keyin. Xullas shunaqa bo'lib Aviatsiya sohasiga qiziqqansiz. Yo'q, o'sha yerda ular ko'rganman, keyin Jizzax bizda o'zi bitta O'rta Osiyoda bitta Jizzax oliy harbiy aviatsiya universiteti bor. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, O'zbekiston. Bitta o'sha javob beradi. Shu 5 ta davlat. Ularda yo'q unaqa harbiy uchuvchi chiqarib beradi. Konkurensiya ham kuchli kirishga. Juda kuchli. Kuchli emas, juda kuchli. Juda kuchli. Chunki butun, ya'ni biz o'zimiz O'rta O'zbekiston fuqarolariga alohida, qolgan atrofdagilarga alohida kvota bo'ladi. O'zimizga alohida, ular qo'shilmaydi. Endi aytmoqchiman, ulardan odamlar kelib turishardi, qiziqtirib turishardi, o'rganib turishardi, qiziqib. Endi men ham o'sha litseyda o'qiyapman, faqat aniq fanlarda, matematika, fizikada o'qiyapman. U yerga kirish talabi ham anaqa. Matematika, fizika, jismoniy shug'ullanish, ingliz tili bor edi ichida. Shunaqa bo'lib qiziqib o'rganganmiz. Endi ular ham o'qiyapti, men ham o'qiyapman. Men ham topshiraman, baribir. Ular ham topshiradi Jizzaxga, men ham topshiraman. Misol topshirgan paytingiz qayerda o'qigan qizig'i yo'q-da. Просто ularga sal imkoniyatlar kvota bergan, qanchadir foiz ularga nechadir foiz beradi. Faqat bizlarning birinchi o'rinda jismoniy tayyorgarlik zo'r bo'lishi kerak. Uchuvchi bo'lish uchun hamma biladi. Keyin ikkinchi navbatda bilimi, ya'ni matematikani qanchalik biladi, fizikani qanchalik biladi. Ishlarda bunaqa qattiq tekshiradi sog'lig'inglar. Ha, juda qattiq tekshiradi. Yetib borgungacha u yerga Bitasizlar. Shunda qaytib ketish nimangiz bo'lganda tam. Men qiziqqanimdan shu darajada o'qiganmanki, ya'ni sportni ham olib ketganman bir vaqtda o'zida. Ya'ni sportni ham formani ushlab turish kerak. Yetib borish uchun sog'liqqa e'tiborli bo'lish kerak. Sog'liq har tomondan, hattoki tishini tolasiga, tishini qiyshig'ligigacha, qon bosimi, xullas hamma narsani o'sha yerda olib ketganman endi, ya'ni bu tarafda Hammasi bir tomondan ketgan. Ha, bu tarafda o'qish bor, ya'ni matematika, fizika ikkita fan. Mix olib kelish kerak. Ya'ni kirish uchun juda qattiq shug'ullanganman, qattiq anaqa qilganman, maqsad qo'yganman, boraman deganman. Boraman, oxirigacha borish kerak. Endi biz bitirgan yil 19-yil bitirgan bo'lsam, o'sha paytda Temurliklar maktabiga, Farg'onada Temurliklar maktabi bor, bilsalaring, Farg'onada haligi eng zo'r Temurliklar maktabi, prezident kelgan. O'sha yili, chunki o'sha yili anaqa bo'lgan. Nima deydi? Rekonstruksiya bo'lib, yangi zamonaviy narsalar qo'yilgan. Prezident Shavkat Miromonovich Mirziyoyev prezidentimiz kelgan, tashrif buyurganda u yerga haligi muhitlarni ko'rib, ular bolalar shug'ullangan ko'rib, u boshqa. Ya'ni harbiy litseyda u. Shaharda o'zi 4 ta litsey bor. Birinchi, ikkinchi, uchinchi sonli va u litsey. Butun Farg'onada bitta. Unga kelgan, xullas u bolalarga aytganki, senlar qayerga topshirishsang, qaysi joyga topshirishsang, o'sha yili men 100% qabul qilaman, faqat imtihonga yetib borsin. Ya'ni kimdir bor Chirchiq oliy harbiy tankga topshiradi, kimdir Jizzaxga topshiradi, kimdir boshqa harbiy ichki ishlarga yo oddiy davlat. U bolalarga shunaqa shans bo'lganki, imtihongacha borsang bo'ldi. Men olaman, qabul qilaman. Endi o'sha men o'sha paytga to'g'ri keldim. Imtihon uchun tayyorlanish kerak. Bag'da maqsad bilan ketyapman, u yoqda bu ham qo'shildi endi. Ular ko'pchiligi ham u yoqqa boradi. Faqat jismoniy yetib borgan. Ular ketyapti, Yo'lda ketyapti, sizga sumkalarni osib qo'ygan, endi yugur deyapti. Ular yengil ketyapti. Xullas, shunaqa. Men maqsadim shu aviatsiya sohasiga qiziqib yoshligimdan, endi omad bo'ladi. Litseyga kirding, aytdi, o'qiding, keyin yana boryapsan. Xullas, umuman aytganda, men topshirdim, hamma yo'g'ini o'tdim. Mana tumanda bitta medkomissiya bo'ladi, Farg'onada bitta medkomissiya bo'ladi, viloyatga chiqasiz. U yerdan o'tgandan keyin Jizzaxga borib bitta medkomissiya bo'ladi. Undan keyin Toshkentda alohida от души medkomissiya bo'ladi. To'rtta chig'irdan o'tsangizgina borib imtihonga topshirasiz. Imtihonga o'tasiz. Nechidir odam list. Endi butun 32 million aholi bitta joyga boradi. Qiziqadi. Men o'sha tumandan, viloyatdan, Jizzaxdan, Toshkentdan o'tib imtihonga borganman. Yetib borgan mana pog'onaga. Yana. Ya'ni juda qiziqib, ya'ni shu bosqichga keldingiz. Ha, ya'ni imtihongacha keldim. Faqat endi bilim qolyapti. Bilim bosqichi qolyapti. Shunaqa bo'lib, bilim bosqichi qolyapti-da. Faqat o'shani o'tsa bo'ldi. U yog'i o'tgan, men o'zim bilan shug'ullangan do'stlarim bor u yerda. O'sha круг da. Ulardan bitta donasi ashtigacha yetib bordi men bilan birga. Kirib ketdi u. Men kirolmadim. Men 20 ball yetmadi. Sizga 20 ball. 20 ball yetdim. 100, 120 necha ham to'pladim. O'zi standart u yerga yetib borganlar o'zi unchalik jismoniy shug'ullangan, bilimi sal pastroq bo'ladi. Lekin o'sha yili ball shu darajaga ko'tarildiki, haligi temurliklardan ham bir 50 tasi yetib borgan. O'zi 100 nechta ham odam qabul qiladi. 100 nechta ham odam qabul qiladi. Butun o'zi Deyarli yarmi o'zi уже yarim joy Temurbeklar yetib bordi. To'lgan. Imtihon уже bunaqasi bor, listi bor. Imtihon baholari chiqqanda ham уже yozib qo'ygan. Prezidentin bunaqa, bunaqa, bunaqa qarori bo'yicha kirdi bu bola. Уже tepadan sarlanadi. Endi haligi men bilan tayyor bo'lgan bitta bola, hozir u bola bilan bunaqamiz, aloqamiz uzilib qoldi, chunki harbiy kirib ketgandan keyin u uchuvchi tem bo'lib. Hamma o'zini karyerasi. Ha, orada anaqa uchuvchilik anaqasiga agar sog'lig'i sal ko'tarmasa, uchuvchi emasmi, yonidagi texnika tushirib qo'yadi. Ya'ni shans beradi, sen shunaqa ekansan, texnika tushirasan deydi. Ko'p bola texnika tushib ketadi. Ozgina давления sidan yo qandaydir o'zida kichkina zarrasi uchun ham tushirib yuboradi. Lekin men uchuvchilik darajasiga yetib borganman. Chunki orqasida shuncha odam bor, ularni hayoti misol ozgina Yo'q, etap. u harbiyda, harbiy oliy aviatsiya bilmaydi. Shunaqa bo'lib qiziqib bordik. Shunchalik qattiq нагрузка, hech narsa u ko'z ko'rinmagan. Ya'ni matematikani ham shu darajada qattiq o'rganganman, fizikani ham shu darajada qattiq o'rganganman. Qo'shimcha ingliz tilini oz-moz o'rganganman. Chunki asosiy matematika, fizikani zo'r yechib qo'ysang, qolganlarini taxmin qilgan taqdiringda ham o'tasan. Degan tushuncha bo'lgan. Bo'lgan. Chunki bo'lgan, chunki ballar ko'rganmizda biz, misol, DTM topshirasiz-ku o'zingiz. Topshirasiz, ballingizni ko'rasiz, u yerdagi o'tgan yilgi kirish ballarni ko'rasiz. U 5 yillik ko'rasizda, aniq javob yetaman deysiz. Lekin taqdir taqozo qilib Lekin borib shuncha yil tayyorlanyapsiz, boshidan 3 yil, 4 yil, to'g'rimi? Shuncha vaqt ketib qolyapti-da. Adashmasam, sizlar aytganda bir marta imkoniyat bo'lgan. Hozir bizda 5 Ha, bir marta, bir Sizlarda marta. bir marta. Bir marta. O'sha yil o'tolmadingiz, bir yilingiz ketdi. Ketdi. 5 marta, 10 marta u topshirib. Endi yana risk qilgani ba'da endi o'zbeklarda gap so'zlari, mahalladagi nimalar, o'zingizda bosim bo'ladi. Ha, men mahalla kuy Qattiq Ya qiziq emas deysiz aka, lekin qiziq, baribir qiziq, Yo'q, ta'siri men bo'ladi. uchun, misol, men uchun hozirgacha ham u Odamlar. odamlarni, chunki men qilayotgan ishni u ko'rmaydida, mahallangiz ham ko'rmaydi. U qanchalik siz нагрузка bilan hozir, misol, Koreyada ham siz, men bu qayerda nima qilyapsan, hech kim parda orqasidagi narsani ko'rinmaydi. Ya'ni aytganida, Muhammad akam aytgandek, Uzayib ketdi. Ota onaga hamma narsani ham aytavermaydiganida, biz ham faqat yomon taraflarini ham ko'rsata olmaymizda. To'g'rimi? Ular shunday. Hop, shunaqa bakalavr ham kirdingiz. Bakalavr kirmadim endi. Yo'q, Yiqildingiz уже. Yiqilgan. Bir oy vaqtim bor, stress bir oydan keyin bizni paytimizda uni nimasi ertaroq bo'lardi, iyunda imtihoni bo'lardi, o'tolmaganlar davlatnikiga avgustda topshiradi. Ya'ni siz aytganingizdek, bunga Ha, lekin bunga ishlashadi. oldinroq topshirasiz, o'tolmasiz bunga bir oy, 1,5 oy vaqtim bor. Keyin rosa o'ylab, oxiri shu oddiy aniq bilaman, topshirsam, shu hujjatlarni topshirsam, aytdi, misol, davlat universitetiga u paytda shu hujjatlarni topshirasiz, imtihonga borasiz, o'tsangiz bo'ldi, kirdingiz talabasiz. Men 100% bilaman, shunday borib topshirsam, matematikani, fizikasini urib chiqaman. Men ko'zim yetadi, topshirganman matematika sohasiga o'qib. Aynan O'zbekistonda yo'q bunaqa aviatsiya sohasi, bitta undan boshqa. Уже sindim endi bakalavr. Sindirishdi. Sindirishdi. Xullas, bakalavr topshirdim, qabul qilindim. Shu 120 ball atrof, 119,9 olganman, 119,9 bilan kamtarakka qabul qilinganman. Keyin ha, bo'ldi dedim, endi qayta yana hozir agar orqaga qaytsam. Yana bir yildan keyin yana xuddi shu sistemani boshqatdan yana boshimdan o'tkazishim kerak. Men unga chidamadim haligi. Bo'ldi, to'xtadim dedim, menga shu yetadi, it is enough dedim. Endi bo'ldi, bakalavriat topshirdim. Keyin bakalavriat davomida meni sinfdoshlarim bor edi, bu yerda Koreyaga kelishgan, Koreyada ko'rsatishardi bunaqa ishlashi, o'qishi. Haftada bir kun o'qish bo'ladi ko'p universitetlarda, ba'zida 2 kun bo'ladi. Shunaqa qilib keyin 4 yil davomida o'sha yerda o'qidik. Orada ingliz tilini o'rgandim. Aviatsiya sohasiga qanaqa kirib qoldingiz? Misol, Koreyada shuncha yana qiziqishingiz bor aviatsiya, ya'ni bir marta bu sohadan qaytgansiz. Endi yana Koreyaga shans ochilyaptida, o'zi Koreyaga kelish uncha qiyinroq. Ochilmayapti, men o'zim plan qilyapman, ingliz tilini o'rganishim kerak. Ingliz tilini o'rganyapsiz. Yana shu Shu sohaga kelaman. Orzular sari deganda yana shu. Baribir shu sohaga, shu sohani odamiman. Yana o'sha, yana sumkalar taqilish boshlanyapti. Ba'da Koreya degan sumka, uchuvchilik. Endi aynan uchuvchilik sohasi. Universitetdan topib qo'ygansiz. Universitetda. Konsaltingga borsam. Konsalting. Konsaltingga Chunki borsam. yo research qilganman, universitetlar bor, research qilasiz, lekin bu yerdagi ba'zi universitetlar faqat konsalting orqali qabul qiladi. Yani o'zingiz shunchaki hujjatlaringizni topshirsangiz, ko'rib chiqishmaydi. Shunaqa joylari bor, shunaqa. Shuning uchun iloji yo'q, konsaltingni reklamasida kelgan. Men o'zim bu yerda bu aynan aviatsiya sohasini o'qitadigan Koreyada adashmasam beshta yo oltita universitet bor. Misol, Inha, Korea Aerospace. Ular Inhani ham qanaqadir bo'limi. Bo'limi, ha, aynan shu sohani o'qitadigan bitta Korea Aerospace University. Shu hamma narsasini ichida o'rgatadi, ya'ni injenerlari bor ichida. Ya'ni faqat bitta narsaga ixtisoslashtirilgan. Ixtisoslashgan, faqat aviatsiya sohasida ixtisoslashgan universitet. Tushunarli. Keyin shu 4 yil davomida ingliz tilini o'rganib, research qilganman, aynan shu universitet borligini bilganman. Yani просто unga topshirish prosesida men topshirsam, hujjatlarni qabul qilmasdi. Aynan konsaltingni topshirsangiz, konsaltingni qaysidir odami bu yerda universitetda bor, ya'ni Connection bor. Ko'prik yaxshiroq bo'ladi. Agar meni ham konsalting topsalaring, qaysilarigini o'zimni prizim bor, o'zimni. Bitta akani tanishlari yozmanglar. Yozmanglar. Aynan istagan odam yozsa bo'ladi, faqatgina o'sha, ya'ni u shart, shunga yarasha shart chiqaramiz. Uzayib ketdi, lekin men bor. O'sha haqiqatdan. Uzaygan yo'q. Kerak emas. Qiladi, lekin zo'r chiqyapti. Tam o'z Просто men hayotim bo'lib qoldi hozir bu yerda. Hani Qishmoqmi? Hamma o'zini hayoti. Manimcha qiziq, misol, necha yildan keyin qayerda bo'lamiz ham bilmayman. Whatever, o'zimiz uchun, eng kamida o'zimiz uchun ish qilyapmiz. Ha, meni endi bu planlarimdan ham biri, misol, bu soha, aviatsiya sohasi kamyob sohalardan biri, ya'ni O'zbekistonda yo'q, bor deyarli kam. Yo'q. Yo'q, misol, trening markazlari borda Toshkentda, aynan trening qilinadigan markazlar bor. U yerda ham biz qaysidir odamlar orqali kirasiz u yerga. Lekin Koreyada hujjatlaringizni topshirasiz. Men birinchi nima ham zo'r bo'lgan, O'zbekistonga borganda biz mana shu hozir magistratura o'qiyotganmiz, birinchi qabuldan biz bizmizda, bizdan oldin magistr yo'q. Bo'lmaydi. Biz bitirib chiqamiz, bizda orqadagilar bitirib chiqadi. Ya'ni omad kelib qolgan odamlardan endi, ya'ni suhbat bo'lgan, suhbatdan shunday topshirib, Toshkentga borishgan bitta universitetdagilar. Endi nimaga magistr? Magistr o'zi bakalavrda men O'zbekistonga topshirdim-ku. Endi bu yoqda singandan keyin, singan demaydi bu yoqda. Sindirgandan keyin. IELTS ham bor, ya'ni. Yo'q, IELTS Shuning uchun ingliz tili yo'q, endi 4 yil davomida o'rganilgan. Universitet davrida IELTS olib turib, keyin bakalavr. Ha, bakalavr baribir o'qishim kerak bo'lgan, iloji yo'q. Endi uydagilarga shuncha o'qiding, shuncha harakat qildik, shuncha summalar ketib qoldi, chunki oson bo'lmaganda shuncha u anavi harbiy narsasiga ham ko'p hujjatlarga ishoning, hujjatlarim stol ustida bo'lganda mashqcha bo'lganda, mana shu yerdan mashqgacha bo'lgan hujjat taklab, unga borib, bunga borib. Qaytarib. Harbiyga shunaqa. Endi e'tibor bergan bo'lsanglar, gapini boshida Nokiani reklamasi ketdi. Hamma qiziqqan joyga keldik, ya'ni chiqimlar qancha ketdi? Rivojdan boshlasak. Yo'q, hali man magistr tugatganimiz yo'q hali. Uning savollari bor. Man kimman? Savollar ana shu savollar ikkalasiga juda hozir pushiga tushaman. Yo'q, расход larni kutadi ular hali. Yaxshi, qo'yamiz. Просто menga qiziq bo'lgan narsa, misol, siz endi aerospace sohaga harakat qilyapsiz, endi mana kutganingizdek chiqdimi o'qish ta'lim? Misol, o'qish tizimidagi ma'lumotlar, olayotgan bilimlar. Endi universitet haqida so'rayapsiz. Endi universitetga keldik, birinchi kelganimizda haftasiga 2 kun bo'ldi, ya'ni. Bizga bu yerda magistr uchun bitirishingiz kerak bo'lgan norma bor edi. Mana shu narsalar, mana shu fanlarni, fanlar emas, mana shu kreditni o'qib berasan, senga diplom beramiz. Siz aytganingizdek, mana bu senga yo'l, mana kitob, mana o'qiysan, diplom beramiz, bo'ldi. Любой yo'ldan borib turib, mana shu yerga borib berishing bo'ldi. Ma'lumot uchun, bir qanaqa bitta fan necha kreditga teng? Kredit, ha, bitta fan uch kreditga teng, bitta fan uch Siz kredit. uchun qanaqa bo'lmasa 130 kredit, 60 kredit deb aytilganda. Ha, 30 kredit. Bizga magistrlarda ko'p universitetlar Koreyada 30 kredit. Bakalavr necha kredit? 133, 133. 133 kredit 4 yilga. 4 yil. Endi maniki o'sha, endi mani soha o'sha ikkiga bo'linib ketib, davlat mezasi bo'linib ketadi. Bu bitta soha uchun 133, 143 shunaqa bo'ladi. 120 atrofida bo'ladi, adashmasam. Kasbiy ta'limda necha kredit bergan bitirish uchun? Bir narsa bormi, bir narsa bormi dedik. Biz universitetga boramiz, Yo'q. kelamiz. Bormi, aytgan. Bizda fan beriladi. O'sha bitta sinf qilinadi. Misol, bakalavrda sizlarda ham sinf, lekin bakalavrda sinf bo'lmaydiyu, hamma fanni olib o'qib yuraveradi. Bizda bitta sinf, misol, 40 ta bola bo'lsa, 40 ta bola bitta xonaga kiradi, o'sha fanni o'qiydi. Yo'q, dars o'tiladi, o'sha dars o'tiladi, bo'ldi, shu semestr yopiladi. Agar F olsa, keyingi semestr ham o'qish kerak yoki qachondir o'qib berish kerak. Scholarship degan narsalar yo'q sizlarda? Yo'q. Yo'q, bor, to'ppiga olsa. Ya, umuman ham ular o'zlari tanlab berar ekan fan. Ha, xullas, ular sistemasi oddiyroq. Oddiyroq. Maktab sistema как. Sodda. Lekin bakalavr, magistr. Magistrda 30 kredit, misol. 30 kredit yaxshi bu, normal. Ya'ni magistr degani o'zi bakalavr 4 yil O'zbekistonda umri, vaqti sarflab bo'lingan. Bo'lingan. Shu narsa qiziqtiryapti hozir. Qarang, o'zi adam bir yil отказ ingiz bor, yana 4 yil o'qidingiz, keyin Bir yil отказ im yo'q. Отказ. Ha, to'g'ri, sorry, baribir 4 yil ham bor. Hop. Endi 4 yildan keyin keldingiz Koreyaga. Ya'ni u paytda qanaqadir hunaringiz bo'lganmi? Ya'ni ish topishingiz kerak, koreys tilini bilmaysiz, keyin уже yosh ham baribir, 4 yildan keyin 18, 22 yoshga kirib kelyapsizmi? Yosh ham kattaroq. 18, 4, 22. Yosh ham kattaroq, ya'ni ish topib qanaqadir katta o'g'ilsiz a? 22 emas, 23 edi. 23. 23, 23, ya'ni uyga qanaqadir foyda keltirishingiz kerakda kitobida, ya'ni Ha, yo'q. qanaqa o'tgan soha? Men tanishlarim bor edi bu yerda, misol, tanishlar, sinfdoshlar, boshqa oshna og'aynilar. Ko'p emasdi, lekin baribir yordam beradigan odamlar bor edi. Endi kelganmiz, muhit hamma ko'rib turibdi, muhit qanday degan. Birinchi biz ham arbay qilganmiz, boshqa sohalar, birinchi chiqib ko'chada ish qilganmiz. Boshqa shaharlarga ketib boshqa ishlar qilganmiz, shunaqa. Ya'ni moslashish hammada o'zi bo'ladi. Endi hammani aytadi, taqdiriga yozilgan bo'ladi deydi. Hammani o'zi taqdiri, yo'li har xil bo'ladi. Hamma kimdir kelsa oshni ustiga kelib qoladi, kimdir kelsa sho'rvani ustiga kelib qoladi. Ya'ni men omad bilan, misol, bu universitetga qabul qilinishim ham omad bo'lib qolgan, chunki 7 oy solganlar ham qolib ketishganda, qabul qilmagan. Meniki o'zi 6 edi. 6 aylisida xolos. Endi 6 degani erishilgan, chunki baribir matematika, fizika o'qigan odam baribir ingliz tili, faqat ingliz tili o'qigan odam bilan farq qiladida. И sizni magistratura holatidagi kelajak hayotingiz. O'zi bu bola mendan Koreyani universiteti haqida so'ravdi. Nima o'zim javob bo'lyapti? Orasida nimalik qiziq qiziq nima? Yo, qanaqadir foyda olsa. Kredit haqida gaplashib, ya, u yana pulga taqalyapti, yana pul. Allar kuladi. Yana pulga borib taqalyapti. Yaxshi. Universitetimiz haqida gaplashsak, yaxshi universitetimiz hozir Koreya Aerospace University butun, misol, Koreyani yerga yetishtirib chiqarib beradigan, ya'ni xodimlar yetishtirib chiqarib beradi. Har yili uchuvchilar deymizmi yo styuardlar, styuardessalar deymizmi, injenerlar deymizmi, yaxshi, misol, ichida hamma facility. Qulaylik. Qulayliklari bor, hamma narsasi yetarli, ya'ni yaxshi kadr chiqarib berish uchun yetarli. Faqat bola o'zi o'qisa, xohlasa. Unda bo'lmabdi. Ya, misol, rekrumentlarni ham bor, misol, buni qilishing kerak, buni qilishing kerak. Ya'ni yaxshigina kelajagi bor. Endi hozir men o'qiyotgan soha, misol, business administration in aviationda, ya'ni aviation management departamenti bizniki, biznes sohasida, aviatsiya sohasida, ya'ni umumiy bizniki, ya'ni umumiy olib qaraganda, endi biz hali bu sohada yangimiz, to'liq tushunmaymiz. Ya'ni MBAligini faqat aviationga ixtisoslashgan. Fokuslanib. Ya'ni biz hozir universitetda olayotgan bilimlarimiz. Umumiy bilimlar olyapmiz, ya'ni qanaqa nima, aviakompaniyalar, aerolinlar, hamma narsani umumiy bilimlarni solishtirib. Qanaqa kasb o'rgatmayapti demak. Yo'q, hozir bizga umumiy bilimlar beryapti. Endi shu semestrdan boshlab haligi chuqur, o'zi bir yil bo'ldi. O'tgan semestr boshida hammada kichkina kichkina fanlar olinadi, ikkinchi semestrda sal kirishlar, uchinchi semestrda sal kuchaytiriladi, ya'ni o'zini professorlari bizga dars o'tayotgan hattoki uchuvchilar bor. Uchuvchilar o'zi Singapurda o'qib kelgan uchuvchilar kirib dars o'tadi, sertifikatlargacha bor. Ya'ni kamida 10 ta aviakompaniyalarda ishlagan, nima desam, aviakompaniyada ishlagan xodimlar dars o'tadi. Ya'ni bitirgan shu sohada, misol, 2001-yildan boshlagan bitta professorimiz bor, Sheyn degan, 2001-yilda boshlab 2020-yilgacha 20 yillik tajribasi bor. Tajriba. U tajriba bilan universitetda bizga hozir o'sha narsalarni, umumiy 20 yillik narsani bitta kichkina qilib dars o'tyapti. Ya'ni dars o'tayotgan professorlar professor emas, Professor emas, ha. Manga shuni so'rab, haligi maza qilasiz. Ha, maza qilasiz. Haligi shuncha kitob o'qib bermaydi sizga там. Ha, aka. Ha, to'ppa to'g'ri shu. Mashinada gazni bosasan, tormozni bosasan emasda. Ha. O'zi bosib ko'rganda u. Ha. Bosib. Bosib ko'rgan, bu boshqa. Eng muhimi, zeriktirib qo'ymaydida odamni. Ha, zeriktirib. O'qiyotgan- Tormoz bosib turgan, keyin gazni bosaver. Lekin aynan shu sohani qiziq taraflari, aviation sohasi bu travel sohasida. Siz bitta joyda qolmaysiz, butun dunyoni bilib olasizda. Amerikaga ketishga ham viza история. Bitta o'shda o'qiylikmikan? Dakin. Ya'ni 1%lik maishat talab qilmaydi. Dakin. Yaxshi, lekin tavsiya qilaman. Lekin qabullari ham degan joyi borda, qabuldan o'tsa degan joyi borda, qabullarni ham suhbat asosida Talablari. Bu ham O'tamiz, aka. aytganimdek, omad bilan ketmaganman. Omad deganda men shunchaki borib topshirib, hujjatga o'tasan degan joyi yo'q. Biz sababini qilganmiz, tayyorgarligini ko'rganmiz, aytyapman. Rizqi qo'shilgan. O'zi borishganda Toshkentga alohida borishgan, suhbat qilganda Toshkentda qilgan, Andijonda qilgan, Samarqandda qilgan, o'sha butun O'zbekistonda suhbat qilib o'tgan bolalar 15 ta. O'sha yerdan bittasiz. O'sha yerdan bittasi. U hozir eski kirgan talabalar 15 tamiz. Hozir yana qo'shildi, hozir 24 tagami bor universitet. Demak, ha, Koreya Aerospace universitetini magistratura bosqichini birinchi bo'lib tamomlayotgan sizlar bo'lasiz. Ha, biz bo'lamiz, bizni gruppadoshlar. Birinchi Umid akamdan keyin boshqalardan. Yo'q, birinchi Muhammadiyda bo'ladi endi, bu Muhammadiy o'ylayapti. Yo'q, man lekin hozir bunday bu yoqqa qilib ketdilar. Dekan editni o'ylayapman. Tashlayman. Ajoyib, bu yoqda gapiryapman, baribir o'ylayapman. Mana bu yerda hozir il bir soat ketdi. Bir soat ketdi kinoga. Yo, ancha qirqilsa kerak. Nima qiladi buni, necha pul kelgan? Magistr yopildimi hozir? Ha, hozir. Magistr temasi yopildimi? Ne? Yo'q. Yo'q, bitta bor, hozir savol so'rayman. Ha. Hop, savol O'zjon akamga. Endi siz hayotingiz, o'qish bilan hayot qanaqa ketyapti? Sizda o'qish kuningiz boshqacha. Umumiy olganda boshida kelganimizda 2 kun o'qiganmiz, ya'ni 2 kun o'qiysan, ya'ni haftasiga 5 kun dam. Ya'ni dam degani ham qolgan o'sha berilgan assignmentlarni topshirish, O'zingiz shu narsalarni ishlash, undan tashqari, misol, kontrakt bor, boshqa anaqa hayotiy anaqalarni qoplash. Ha, ehtiyoj. Magistr umumiy olib qaraganda kasbiy ta'limga o'xshaydi, lekin professionalroq. Ya'ni kasbiy ta'limda xuddi maktabga borib kelayotgan bo'lsangiz, magistrda chunki bosim kattaroq, kuch kattaroq, нагрузка kattaroq, shunaqa olib ketaman. Endi hali eng manimcha issiq joyga keldik, sizni kontraktingiz. Meni kontraktlarim o'rtacha hisobda 4 700 000 vonda hozir chiqadi. Dollarda bilmayman, necha pul bo'ladi. Tag yozib qo'yamiz. Tag yozib qo'yamiz. 4 700 000 von atrofida chiqadi, lekin har semestr o'qishingizga qarab sizga o'xshab semestr scholarshiplar beradi. Men o'tgan semestrda, misol, birinchi kontrakt o'tgan bo'lsam, ikkinchi semestrga 30% scholarship olganman, 3 500 000 atrofida. 3 475 ming, 3,5 million atrofida. Necha GPA bilan? 4,17. 4,17 bilan, 4,17 GPA bilan 30% bergan scholarship. Man ma'lumot uchun aytaman. 4, 3,5 olish o'zi oson. 4 olish o'zi bu fantastika. Endi Akam 17 qo'shib qo'yyapti. Birinchi Umid akamdan keyin boshqalarni. Anaqa ikkinchi semestrga, qishki semestrda ham 4,17 bu. Uchta fan birinchi semestr o'qidi, ikkinchi semestr ham uchta fan o'qidi. Ya'ni 4,17 bilan yana 30% berdi, yana xuddi shu kontrakt. Ya'ni to'rtga bo'lib to'laymiz, oyiga 857 mingdan tushadi. Wondan. Dollarda 600 dollar atrofida bo'lsa kerak. Lekin Har oy. Man eshitgan Har oy. magistr qimmat ancha. Magistrlar ancha qimmat. 8 milliongacha eshitdim. Shunaqa. Koreyada nimada? Koreya deymiz, Seulda. Seulda. Seul zonasida, boshqa chegaralar. 2 kun deydiyu, 2 kunda ham toplash kerak. Qimmatroq. Endi qanaqadir umumiy savolga o'taylik. Bilmadim. Man hop Koreyada Men yozganman bitta oilaviy xarajatlar borki, yolg'iz yashash xarajati. Misol, oilaviy magistrdan keyin yashab, davullarga o'tib ketsa bo'ladi-yu. Bu alohida gaplashish kerak, boshqa mavzu qilish kerak. Viza. Hozir faqat shu bo'ldi-yu, kasbiy ta'lim, bakalavr, magistrga alohida nima qoldi? Shular bo'ldi asosan. Hozir mana qilaylik. Umumiy tushuncha olishsin degan. Birinchi sonni chiqaraylikda, bundan keyin qanaqa komment bir manga qiziq. O'sha keyin mana haqida ham gapiraylik. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Birinchi fikrni bilish kerak, keyin shunga qarab gapirish. Talabga qarab taklif, endi просто по o'rtacha o'rtacha. Hammasini gapirib tashlasak, haligi sal sifatga e'tibor berib, kam kamdan tez tez. Man o'yladim, misol, yana safar yig'ilgan qilib bitta topik ustida yig'ilamiz. Faqat viza haqida gaplashamiz. Faqat hujjat haqida gaplashamiz. Davomga o'tgan haqida. Oxiri konsaltni ochib yuborib, ichiga berib yuboramiz. Hozir endi tam soqqa tema soqqa. Ye. Kimga qancha ketgan? Ya 100% detal necha bir tam sizni oldingizda hisob. Koreyaga kelish uchun necha pul ketgan? Necha pul ketgan Koreyaga kelish uchun? Tekin kelganmi, nima? Yo'q. Menda asosiysi банк счёт bo'lgan. Ya'ni shu bir oy ichida 16 ming pul yig'olmaganman. Keyin bitta odamga qo'ydirganman. 1400 ga 16 ming qo'ydirganman. Ya, u maydirashmaydi. Buncha pul shuni tashlaganman, kelganman, to'g'ri. 3,5 ming. 3,5 ming bilan siz Koreyaga yetib kelgansiz. Konsalting bilan, konsalting yordami bilan. Как aytaylik, 4 ming, 4 ming ketgan deylik. Rostdan 4 ming ketgan, hisoblaganda 4 ming ketgan. Koreyaga kelib, o'rnashib, yonimda 600-700 dollar pulim qolgan. O'shanda 4 ming O'zbekistondan chiqilgan yoki o'rnashgan. 4 ming bilan kasbiy ta'limga yetib kelgansiz. Ha, 4 ming bilan shunday kirib kelganmiz Koreyaga. Ya'ni bir oy yashashga pul Endi bo'lgan. Qanaqa summani aytasiz, endi nimaga shunaqa summa bo'lsa, orada buni o'zim qilganman. Rost, man Mana shu tarafdan aytib ketish kerak. Ja ochiq detalga ochib kelman. Tog'am, u biznesda bor deyishyapman. Mana manda bo'lgan, shuncha shuncha ketgan. Банк счёт aytish kerak. O'zi asosiysi банк счёт, universitet kontrakt ketadi. Firma to'lovi bor. Keyin bilet, uy joyga o'sha 1000 dollar oladi ko'pchilik asosan. 1000, 1400 банк счёт, 1000 dollar o'zi bilan olib kelish, universitet to'lovi 500 ming won chiqqan. O'sha payt 450 dollar, 400 dollar. Necha emasda? Kasb ta'lim. Yana necha emasda? 400 dollar. 400 dollar. 4800, 2800 bo'lyapti shu bilan. Keyin nima qoldi? Bilet, aviakassa, xullas, вообще. 3,5 ming, 4 ming. Хорошо. Abdulloh. Universitet kontrakti oz bo'lganligi uchun 3,5 ming bo'ladi. Ha. Chunki 400 dollar bo'lyapti. Abdulloh. Ha, endi asosan men ketadigan summa IELTSimga bo'lgan, qolgani ishlamasa ham bo'ladi. Birinchi topshirganimda IELTS bilan mana shu yerda ko'proq summa ketib qolgan. Keyingi semestrda bo'ladigan bo'lsa, asosan marshrut bilan bilet, yotoqxonaga pul olib keldim, xolos. Necha? Ya'ni общий hisobda bu semestr, ya'ni kelishimni o'ziga yonimdagi 900 dollar pulim bilan 2,5 atrofida pul ketdi, xolos. O'tgan semestrda ham qo'shganda. O'tgan semestrda ham qo'shgan qo'shadigan bo'lsak, bu semestrda o'zida 2800 dollar pul sarflab olganman. Demak, o'rtacha hisobda endi siz konsaltingda ishlaganingiz hisobiga shunaqa bo'lishi mumkin. Shunday. Agar ishlamagan odamlar uchun o'rtacha hisobda kasbiy ta'limga kelish uchun Kasbiy ta'limga Kasbga kelish uchun eng kamida 5000. 5000 bilan. 5000 dollar bilan Koreyaga kirib kelsa bo'ladi. Faqat kasbiy ta'lim. Faqat kasbiy ta'limga. Maksimalniy kontraktda 2000 dollar bo'lgan universitetlarga kasbiy ta'limga 5000 dollar bilan kirib kelsa bo'ladi. Man jani tetani aytib tashlaman. Ha. Yo'q, man bu kitobda fantastik o'zim. Aytyapman, siz buncha ketgan, buncha. Mancha 7000 ketdi. 17 ming. 7000 yetib qolgan. 7000 yetib qolgan. Chunki man haga pul berib, katta qaytib olib, oradan 1000 dollar yo'qotib, yana qo'shib, misol, ikki marta, uch marta, ikki marta firma to'lovi bor. И kontraktim 2,5 ming, банк счёт lar o'zim qilganman. Lekin pulli банк счёт lar bilan 7000 yetib qolgan. 7000. Balki undan ko'p bo'lishi ham. Ketadi. Menga bo'lsa magistrga kelish uchun o'rtacha So'ra. Muhammad, Umid aka, magistrga kelish uchun qancha kontrakt ketgan? Agar sovuqchan bo'lib ketsa. Javob bering siz, javob bering. Anaqa magistrga kelish uchun o'rtacha hisobda shu universitet kontrakti. Qancha? Necha pul chiquvdi ekan? Hozir aniq eslolmayman. Ana qarang, 1800 30% 1800 atrofida chiquvdi. O'sha paytda bitta жёстко o'lchab berganda 1802 million qancha ham bo'lardi adashmasam, 50% qo'shib bergan. Ya'ni 4700 da 50%ni berganda 1800 kontrakt, keyin o'sha bank счет unga to'lov, keyin yana bitta bizga kelishimizda bizni konsaltingimiz, bilmayman, qanday narsa bo'lgan, $600 o'qishga kirib bo'lgandan keyin, qabul qilgandan keyin yana $600 qo'shimcha qanaqa to'lovi bor. Servis. Servis qanaqa, u servis fee nimaga desam, Koreyaga borgandan keyin CCPL. Yo'q, man yomon xafa bo'lganman. Короче, hujjatga qo'l qo'yganda aytmagan. Qo'l qo'yib qo'ygan, oxirida o'qing. To'ppa to'g'ri. Aka, teshib chiqsin. Man bilmaganman ya'ni. San agar hozir qo'l qo'ygansiz, rosa qo'l qo'ying, lekin o'qib chiqing degan bu yerga aytib qo'yadi-yu. Uka, Konsaltingdagilar. Shuna joyi bor degan. Я просто nima, haligi uyda o'tirib o'tirib, u hali kiribsiz, hali ketgan, hali kirib qo'yadi bir marta. To'laysiz deyapti. Bo'lmasam sudga chiqarib yuboramiz degan. Konsaltingdagilar. Menda ham Короче, bilib to'lasam xafa bo'lmayman man. Потом osmondan O'sha men ham xullas o'qishga kirib, vizaga topshirib, vizani olib bo'lganimdan ketishdan oldingi to'lov bo'lgan $600 menda. Nima deysiz, aka, shu misol uchun mana boshdan kechgan holatni ogohlantiramizmi? Shartnomani olib chiqsin oxirigacha. Ha, man Ya'ni haligi joyni davom etgan hujjatlarga yetib olgan bo'lishi kerak. Bo'lmasa halolmi, tasavvur qiling. Bu tam to'g'ri ish emas manimcha. Man to'g'ri ish. Yo'q, mayli, u nima uchun degan joyi bor. Ha. Xo'p, mayli, men to'layman, xo'p, $600, 1000 dollarmi, 10 000 dollar to'layman. Menga qanaqa foyda u? Ha. Men aytishgan, sen to'laysan shuni, sen Koreyaga borgandan keyin seni kimdir kutib oladi, olib borib joylashtiradi, universitetga tanishtiradi, keyin tashqi, misol, ish pishdan boshqa narsalarda yordam beradigan odam bor yerda, odamlar bor. Pikap. O'shanga $600 berasan, shunaqa qiladigan. Koreyaga kelganman, o'zimni qarindoshim kutib olgan. Qarindoshim emas, mahalladoshim kutib olgan. O'zim universitetga borganman, o'zim hamma yoqda qilganman, o'zim boshqa. U odam yo'q, hozir ham yo'q, tanimayman odam kimligini. Iltimos, o'sha odam bilsin. O'zi pulni qaytarsin. O'rtacha hisobda menga bir 6000, 6,5 ming atrofida ketib qolgan. Chunki universitetimiz unaqa bo'lgani uchun 6000 atrofida. So'rashib ko'raylik. Yo, просто u rosa расход ustida turganda hamma summa ko'rinib ketadi. Ha. Chunki uydagilar chuqur chuqur narsa Hozir aka 7000 ga O'zbekistonda misol uchun нормальный bir narsa qilsa bo'ladi-da. Chunki 6000 degani o'sha paytda. O'sha paytda hozir ham bir narsa qilsa bo'ladi aka. Yo'q, man keyin beraman. 6000, 7000 biz kichkina aytyapmiz, lekin O'zbekiston sharoitiga 3 million so'm oylik, o'rta oylik shaharga bu summalar hamma aholi uchun ham kichkina o'xshab tuyulmaydi. Ya'ni bolasi: "Dada, 1000 dollar bering, menga hujjat qilaman, 2000 dollar bering menga yoki menga o'rtacha hisobda 8000 kerak ekan", desa, Yo'q. ancha muncha odam Tasavvur qiling, 18 yosh bola keladi, "Dada, 1000 dollar bering", dedi, "Dada, nimaga?" "O'qishga topshiraman". Yo'q, yani og'zdan chiqib ketavergan ekan, man o'zim kelib shu pul topib, kontrakt to'lagandan keyin. Koreyada, Ha, ancha. O'zbekistonda o'ylab ko'ring. Men o'ylab tiyinlab yig'ilgan pulda. Tiyinlab yig'ilgan pulda. Yana o'zim ikkinchi kursdan boshlab ishlashni boshlaganman, shuning uchun ikkinchi kursdan boshlab. Ikkinchi semestrmi, ikkinchi kurs? Ikkinchi kurs anaqada, O'zbekistonda bakalavr. O'zbekistonda. Rasmiy ishlashingiz mumkinda 10 soat. Siz u qadrini bilib, yig'ib yig'ib maktabni bitirib. Man o'sha uchun magistr degani ham haligi vaqt kelgandan keyin boshqacharoq fikrlaydida, ya'ni keyin orqada boshqacha narsalar yetib kelding, bu yoqda boshqacha. Ya'ni meni ham kelajakdagi planlarim boshqacha planlar bor, xudo xohlasa. Ya'ni shu sohani O'zbekistonga olib kirishda, Xudo xohlasa. O'zbekistonda yo'q sohani kimgadir bir narsa o'rgatib olish bor. Birinchilardan bo'lib. Tajriba olish kerak, birinchi tajriba anchagina o'ziga olib. O'shuning uchun bu magistrga kelganlar ham agar yaxshiroq ishlasa, yaxshiroq o'zini ustida ishlasa, foydaliroq narsa qilsa bo'ladi demoqchiman. Men haligi haqiqatdan o'ylayman, mana yoshligidan qiziqib shuncha bosqichdan o'tib kelgansiz. Ya'ni shu sohaga kirib ham keldingiz. Xudo xohlasa, bu sohani rivojlantirasiz, men sizga ishonaman, rostdan, haqiqatdan. Sog' bo'lar, salomat qilsingiz. Xullas, endi там mana cringe voqealar bo'ladi Koreyada. Nimadir kulib yuborgansiz endi shu Koreyada o'zi kelganiga bir yil bo'ldi. Yo, там bir qanaqa voqea bo'ladi-yu, там. Koreyada. Ha, Koreyaga kelganingizda qanaqa cringe voqea. Sal bilmadim. Cringe degani o'zbekchasi nima? Там kulgili. Kulgili. Yo'q, cringe emas. Keyin Haligi g'alati kulgili. g'alati qanaqa madaniyatga Yemay qolganda kulib olgansiz. Siz kutmagan bir nima bo'lib ketgan. Ha, bir nima deydi. Kutilmagan. Siz uchun esda qolarli voqea. Haligi o'zi u misol bitta voqea bo'ldi, unga yig'lasangiz ham bo'ladi, kulsangiz ham bo'ladi, lekin siz kulib yuborasiz. Sizlar ya'ni yangisizlar. Bu bola o'zi kelganiga 5 kun bo'lyapti. Bo'ladi. Menda men yoqda o'ylab ko'raman, sizda bu yoqda aytib berdik. Man yangi kelganman. Kelib bo'ldi. Birinchi havosi bo'lgan. Moskvada o'qiganmiz, bitta dedilar. Qayerdaman? Koreyada o'ylagan. Qayerdaman deganman. Incheon aeroportida. Ha, aeroportda hinddan boshlangan. И endi ayam sumkaga indamay bilsin haqida. Aeroport chiqib sumkasi. Roltonda solsa, Rolton davlatga ketyapman deyapman. Ayam big bola soldi. Big bola Rolton solyapti, keyin baqa kelib shuni garantiya issiq suvdan qilib qaynatib ovqatlangan bitta bola keldi. Bu suvni ichmang. Xavfli. Nima? Ichmang. Rolton to'kib yuborgan, keyin bir haftalik ovqatsizlik boshlandi. Roltonga man chekkanmanda. Yesam bo'laveradi, Rolton degan. Suvi garantiya oqqan suvni ichib ichib bo'lmaydi. Ko'chimon juda ko'pchilik birinchi ko'chimga joylashadi, masalan, depozitga o'zi 1 million ketib qoladi, 1000 dollar turibdi, to'g'rimi? Menda shu bo'lgan, ko'chimon. Shunday kelyapman. Biz akalar kutib olishgan, ko'chimga joylashtirishgan. O'lchayapman, yoniga uzunligi 2 metr, bag'iga 1 metr. 1.20 da, 1.20. Bitta divan solishgan, kiyimlar ilgani joy, aka 2 metrga 1 metr joy bo'lyapti. Bo'yi shu tursa dars olgan stol. Yo'q, darslar narsalar yo'q. Man uyda tursam dars olgan. Shunday yotaman, bo'y 180 oshiq. O'zida sanda o'ngacha tepaga pastga borib bo'lmaydi. Bunday uxlayotganda Tepaga pastga borib bo'lmaydi-da. Oshib xursand bo'lmaydi. Keyin undan narigi deraza yo'q. Deraza yo'q. Kun chiqqan, kun botgan bilmaysan. Uxlayverasiz. Men soatim 12 soatlikda, haligi 19:07 vaziyatda 12 dan keyin yana bir boshlanadi. Men ko'ryapman bir kun. Bir kun soat 4 bo'lyapti. Voy, ertalab bo'lib chiqdi. Kechki payt. Umuman ko'chonda hayajon o'tibman. Minimalizm, mana shuni kirganman. Hidi. O'shanda keyinlikda qadriga yetganman. Voy, uyda. O'ta zo'r yaxshi yashagan ekanman O'zbekistonda. Keng joylar. Biz hozir bitta odam yashaydigan joyda bitta oila yashaydi. Shular ham baxtli deganman. Kenglik qadri bo'lgan. Bor nari xonada uxla deydi. Shu narsani menda bitta zo'ri bo'lgan gap, Chunchon shahriga borganmiz, Seulga yaqinroq Chunchon shahrida ishlayapmiz. Ya'ni ko'cha ishida ishlayapmiz-da. Doimiy ishladik, bir 15-20 kun, bir oyga yaqin ishladik. U koreys boshida bir 10 kun pul berdi, qolgan 20 kun qolib ketdi. Nechida summalar bermasa rosa qiynagan. O'sha ajoyib voqea bo'lgan bo'lsa kerak. Koreysga yozamiz, telefon qildiraveramiz, koreysni bilmaymiz, do'stimizga bunga telefon qildiraman, bunga telefon qildiraman, bunga u ham zerikib ketgan. Telefon osib qo'ysa boshqa yerga pul so'rayapti. Bermayapti o'zi. Shunaqa voqea bo'lgan. Pul olish muammosi, rosa qiynalganmiz. Universitetda tushuncha Boshida. Universitet haqida tushuncha yo'q. Qaysi xonada darsim bo'ladi, kim deb qo'yibdi. Bizda ham Endi kelyapman. Hech kim katta hadda bo'lmaydi. Mayli, keldim, 201 topish kerak. Endi men bilmayman yani. Bu yerda biz uncha odam bir-biriga gapirmayapmiz, uyalamiz, nima deganmiz. Shunday koreys qizga uni ko'rsatib, haligi o'qib ikki ha, turib. Men ko'rasan ekan, de ketasan. Ancha yurib qo'ydim koridor. Sumkam ko'tarib tortdi. Ana shu yurib qaytib ketdi hali bechora. Ana sen yo'q adashib ketibman bu tomon deydi ekan deganman. Rahmat, u ham ketib ketdi. Keyin o'zim o'yladim. Shu o'zbek bo'lgani nima bo'ladi? O'lib ketmayman. Topadi. Xuddi shunaqa menda ham bo'lgan. Topadi. Shunday ilovadan narsa zakaz qilingan, xullas men olib kelishim kerak. Keldimda xaritaga tushunmayapman boshida. Bitta iloji yo'q koreysdan so'radim, ingliz tilini bilasanmi desam bilaman dedi. Qo'lda yuklari bor, aeroportdan kelyapti u ham. Xullas narsalari bor, qo'lda orqada sumka bitta narsasi bor. Xullas tushuntirdi, sekin bordim, keyin keldimda shuncha o'ylanib, xarita boshqa qilib turdim. Orqadan keldi, excuse me degan ovoz kelibdi. Qarasam, o'sha yugurib kelibdi, nimalar ko'tarib. Chamadonlar. Chamadonlarni, sumkalarni keyin yetaradi. Bu Noto'g'ri ketib qolibsan, baqa yurishing kerak ekanini tushuntirib, mana topdingmi, mana shu joydan keyin o'tasan, bir narsalar. U yurgan yo'lni o'ylasam, men hozir men qilmayman-da, misol uchun men bormayman, ha deyman. Unga kerak, okey deyman. Menda shunaqa shakllangan-da. O'zbek mentaliteti. Sizda shunaqa shakllangan, to'g'rimi? Bilmayman. Yani men aybdor emasman-da bunga. Просто man o'sha o'ylaganman. Topiladi. Misol uchun, endi O'zbekistonga o'zbek borib bo'lsa so'rasa, unga shunday bo'lishi kerak, lekin boshqa davlatdan borib turadigan bo'lsa, masalan, o'zbeklar borib qo'ysa kerak. Man o'zim ham Koreyada 2 yil degan O'zbekistonga qaytdim. Shuni uchun uydagilar taksi, endi Toshkent kutib olishdi, uyga taksi olib ketyapti. Bitta ingliz ham taksichi ketyapti. Shunday to'xtab, bilasanmi sen? Ha, Yandexdan chaqirib turgan. Bizda ham biz rivojlangan. Reklama. Короче, ham chaqiribdi. Keyin o'shanga yordam bermoqchi demak bor ekan bizda. Yordam beramiz chet elga. Chet ellik bo'lsa-da, lekin O'zbekiston Haligi tarafi bor, misol uchun. Lekin turib chet ellik odam umuman qancha $100 deydi. Narxi, what's price? $100 desa. Men o'zbekman desa. 10 000. Chet ellar bor. Misol chet ellik boy bo'ladi. Bizga nisbatan haligi topish boshqalar Fikr. narsalar arzon. Chet elda oylikka nisbatan $100. Masalan, bitta sotib olsam ursan. O'zimiz ham hunarmandmiz, savat qilamiz oilada. Savat. Chet ellar ko'p kelishadi bizga, inglizlar keladi yoshligimizda. Gaplasha olmaymiz, kichkinamiz, bilmaymiz, qiziqamiz, gaplasha olmaymiz. Endi hozir qani endi o'shalar bo'lsa deyman. Yangi Zelandiya keladi, AQSh keladi, Britaniya Hozir sotdingman. Kelishadi, o'sha nechi pul desa, 5000 desak, $5, 5000 dedim, $5 desa, $5, bas $50 berib ketishadi. 5000 deb, $50. Yana qo'shib beraman. Bu 5000 $100 qo'shib beraman. Kam berdimmi? $50 ko'p bo'lganda $50 berib ketishadi, 5000 so'm, so'mda desa. O'sha damlar. Xo'p, bugungi suhbatimizga yakun yasalaylik. Yakun yasasak. Уже siz ingliz tilini bilasiz. Уже. So'z chiqdi bor. Xudo xohlasa, keyingi sonlarda ko'rishib qolguncha, agar videoda qanaqa joy tushunmagan joyingiz bo'lsa, bemalol aytib nima qilsangiz, keyingi videolarda yanada to'liqroq va tushunarli ma'no berishga harakat qilamiz. Sizlar bilan shu Keyin hamma aytadigan qiziqqan savolingizni kommentariyada yozing, bas. Yozib qo'yinglar. Yozing. Yozing. Qaysi mavzuda suhbat bo'lishini, kimlar bilan uchrashishimizni xohlasangiz, bemalol qoldirishingiz mumkin. Ya'ni haligi Hojiboy Tojiboyev aytadi, hazillarni o'zlaringdan olaman. Ya'ni agar sizlarga qiziq bo'lsa, biz qo'limizdan kelgancha harakat qilib, o'zimiz ham rivojlanib, sizlarga rivojlanishlaringga hissamizni qo'shishga harakat qilyapmiz. Xudo xohlasa, agar qo'sha olsak, biz xursandmiz. Ya'ni to'g'ri, videoda hamma joyi foydali emas, sizni vaqtingiz ketadi ko'rishga. Ya'ni qanaqadir ozgina foyda olsangiz, biz xursandmiz. Talabalarga aytilgan. Yo'q, to'g'ri. Kelmoqchi bo'lganlar. Qanaqa tilaklar bo'lsa. Sog' salomat o'zlaring asranglar, yaxshi bo'ladi hammasi. Xudo xohlasa, o'zbeklar Yaxshilik yetaklar. Abdulloh. Abdulloh, yangi yil nima? Yangi yillarda odatda Yangi yil odatda Koreya bahor kelishidan juda ham go'zallashib ketar. Yo'q, men o'zi kamera orqasida hayajonlanadigan odam emasman. Hayajonlanganimiz o'tirmaslikmi? Yo'q, men sizga tekshiryapman. Yo'q, agar kim kelmoqchi bo'lsa, mayli, maqsadga qarab, asosan maqsaddan aniq kelish kerak. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi kunda ko'rishaylik. Keyingi Keyin.